Şinjan Okyan Medeniyet Tarqıtış Şirketi ve Okyan Televiziyası yol koygan Okyan Universal kanalı, Okyan Tiyatr kanalı, Okyan Sanat kanalı, Okyan Radyo Televiziya raqamlik Uyg'urcha kanalları rangdor sarxil mazmunlar orqali turmushingizga yangicha zoq, yangi ko'rish sezimi ato qiladi. Shunaqla mazkur kanallardagi barliq programmalarning oltin e'lon o'rni va oltin vaqtlarga davomli e'lon qabul qiladi. Fursatning o'zi g'alda. Fursatni hargiz qo'ldan berib qo'ymang. Baza chaqqanman. Okyan Televiziyasi kanalları muvaffaqiyat yo'lingizdagi oltin ko'rik. Okyan Televiziyasi. Salam Assalam salam kalpten salam Assalam kar kaşlı ilçili Kiryaçra Niya Gülşen'den salam Meşrep atış gazelde Çiçek çaştı, çaştı korla heveste Mihmallardan açtı konul bahrini Üzüm yurdu, turban çaldı navrini Ulu bihar hitti yeni hitlarga Güzel Şincan bahar
Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Assalomu alaykum, muhtaram oilam ahli. Assalomu alaykum, Al-Roy qurilishining birinchi sepida jafo tortib ishlayotgan hurmatli sazovar do'stlar. Assalomu alaykum, televizor ekrani oldidagi oyamlik bazmimizga jo'r bo'lib o'tirgan qadrli ko'rman do'stlar. Ro'za aytinglarga Muborak bo'lsin. Roziyet bütün dünya musulmonlarining, jumladan davlatimizdagi har millat musulmon ommasining an'anaviy bayrami. Biz har yillik roziyetni to'lib toshgan ishonch va xushallik bilan jo'shqin naqshi muzikalarimiz bilan o'tkazamiz. Shundaq, bu yilgi roziyet bütün mamlakat miqyosi, jumladan avtonom rayonimizga har millat xalqi Jungo Kommunistik Partiyasi qurilganligining 95 yilligini kutib o'tgan. Shundaqla avtonom rayonimiz miqyosida millatlar ittifoqligini ilgari surish ulug'vor plani zo'r ko'lamda tashkil qilinayotgan xalqiliq paytlarga to'g'ri keldi. Shundoq, bu yil roziyet har millat xalq ommasi bir niyat, bir maqsadda o'rtaq olg'a qarab ilgarilab ketib olgan. Shundaqla har qaysi soha, har qaysi kasblarda o'rtaq taraqqiyotlarga ega bo'lgan dal mana shundaq tarixiy davrlarga to'g'ri keldi. biz avtonom rayonimizga har millat xalqi bilan birlikda bu xushallik minutlarni birlikda kutib olaylik. Ana halkım, sen şadlığım, sen baylığım, yürügümde, bu kalbimde, sana varlık köp amidim. Ayançım sen, kolkınım sen, ey aziz halkım. Sana bular mengü mening mehr şefkatim. Var olamga dağlı senin yar muqamlerin, hür özengdek eytildi kuy hem sazlerin. Merdane kız hem yigitler bardır halkımda, lavuldaydı gül haruti yüreklerinde. Örp adet tarixini kalbide saklap, bağlarınga bostan eylep kılar güzare. Ana halkım, sen şadlığım, sen baylığım, yürügümde, bu kalbimde, sana varlık köp amidim. Ana halkım, sen tumarım, sen dıkarım, yürügümde, bu kalbimde, sana varlık var arminim. Dostlukta hem birlikte sen yaşığın halkım. Capa görmey uçuk olsun senin asminin. Yaşlarımız kollarda senin tarihin, mengülükte saklanıp kalsın ana tilim. Sen bütünge mengülükke bul menhumma, hizmetinde barça eller daima teyyar. Yaşamayman sazlarının tutar nəğmedin, cahanımga kecha gündüz eyligen bahar. Ana halkım, sen şadlığım, sen baylığım, yürügümde, bu kalbimde, sana varlık köp amidim. Ana halkım, sen tumarım, sen dıkarım, yürügümde, bu kalbimde, sana varlık var arminim. Ana halkım, sen şadlığım, sen baylığım, yürügümde, bu kalbimde, sana varlık köp amidim. Ana halkım, sen tumarım, sen dıkarım, yürügümde, bu kalbimde, sana varlık var arminim. Yürügümde, bu kalbimde, sana varlık var arminim.
ayam kelganda hammadan bek xo'shal bo'ldig'ini yanıla bizning umaq balalarimiz. To'g'ri aytdingiz. Har yili ayamda biz umaq balalarimizga sovg'at tayyorlashdan boshqa ayamning fazilati, xislati va hikmatini ularga o'rgatamiz. Ular ota-onalardan o'rganib, kelgusi avlodlarga taqtidi. Shundaq, unda xuddi bugungi ayam bazmimizda shu umaqlarimizga nima sovg'a bersak bo'lar? Aldirmay turing. Hozirgi balalar biz o'ylagandan nechasi aqlliq. Biz ularga sovg'a tayyorlab qo'yguncha, ular oddiygina sovg'atdan birini ilib, kep bo'ldi deyman. Ha, unda bo'lsa, hammamiz birlikda ko'raylik qani. Marhamat. Mummanın ıyrak aşı sahrada Her tatıldı aldırıp çıkmayman yolga Saklar meni bağrıyken mehri illiqtala Kalsın iz bina ve şavqınlıq dünya Sahradagi dostlarım ummahan sadda Billiq tutup oynaymiz derya buhida Mesal tüydük edip birer aksakal bava Her bir günüm öter Hoşal illiq sahrada Akta baktı saklınız dihat doğda Koykalılar bizbirler ettirin akşam Sahrada bar gök asman Sahrada sapava Sahrada bar bizler Ama bakmayhan akşam Gülgeya hedine ellik killer semallar Kendi gerken etizler dayanlar muhamlar Okşap gerken bağlarıyla kovun tavuzlar Özüm doysan gözüm doymaz balga kaymaqa Tağ beşirini kıp gelgen süpsüzük sular O kaşlarını çırlap yayımız qossak aşkında Şok gülümüz yangraydı çıllıklarda samada Qaytdık tarih qoyniga muşu sahrada Aqta baktı saklınız dihat doğda Koykalılar bizbirler ettirin akşam Sahrada bar gök asman Sahrada sapvavan Sahrada bar bizler Ana bakmayhan akşam Hay mehri illiq bağrıyken sahra Qoşal xo'ram o'ssayli biz Son güzel qo'yningda Koykalılar bizbirler ettirin akşam Aqta baktı saklınız dihat doğda Koykalılar bizbirler ettirin akşam Sahrada bar gök asman Sahrada sapvavan Sahrada bar bizler Ama bakmayhan akşam Biz shu tapda shod-xuramliq ilkida ayam bazmisiga jo'r bo'lib, nomerlardan huzurlanib o'tiryapmiz. Lekin mana shu paytlarda yana nurg'unlagan kishilarimiz ayam bazmisidan huzurlanish uyoq tursin, ishlab chiqarishning birinchi sepida jafoliq, ün-tinsiz holda ishlayotdi. Biz illiq ailemizde barliq urug' tuqqanlarimiz bilan jam bo'lib bu rozet shatqig'i uchun batimiz. Lekin shu kishilarimiz bo'lsa, bizning omonligimiz, xotirjamligimiz uchun eng chat, eng yiroq joylarda o'z xizmat o'rnida mustahkam turib ishlayotdi. Shundaq, lekin ular o'z xizmatidan voysimaydi, o'kinmaydi. Aksicha, o'zining xizmatini sharafli xizmat deb hisoblaydi. Shundaq, biz ayol ekanimizdan ana shu o'z xizmat o'rnida chin turib ishlayotgan barliq xizmatdoshlarga, rashxatlar ularga tavbatlarga ayamlik salomlarimizni yo'llaymiz. Ayollarga muborak bo'lsin. Elgimini uyluşup elni yad etiş Çankıgan yüreklerge yağmur bu yığış Kapkarangu dinlarga gülxanlar yıkış Allah cahan bu bizning burcimiz Kapkarangu dillarga yılxanlar yıkış Allah cahan bu bizning burcimiz
Anla cahan bu bizning naxshimiz. Aylan sikem ana yurtum gül gülistanğa. Anla cahan bu bizning naxshimiz. Anla cahan bu bizning naxshimiz. Anla cahan bu bizning naxshimiz. Anla cahan bu bizning yarak naxshimiz. Parvoz qilsa parilarga o'xshaydi. Majnun talmu ta'zim qilar egilib. Gulga oshiq bulbul qushal sayraydi. O'z yarini, mashqini sevgilib. Dünyaya məşhur musikat Richard Claymanның pianino bilan o'rilgan muzikasi tushimlik to'y, ijodiyat metodi va shunaqla o'rlash saviyasining yuqoriligi bilan har qaysi el xalqining yoqtirib anglishiga muyassar bo'lib kelmoqda. Yillardan beri pianino bilan o'rinlangan bu muzikani bugungi kechiligimizda bizning danglik san'atkorlarimiz, muzikantlarimiz millicha chalg'ular bilan o'rinlamoqchi. Ular zodi qanday saviyada o'rinlamoqchi? Buningga qiziqsangiz, diqqatimiz ularda bo'lsin.
Yaqinqi yillardan beri markaz va avtonom rayonning zo'r darajada qo'llashi natijasida avtonom rayonimizning adabiyot san'at ishlari, shundaqla tashviqot ishlarida zo'r bosishlar borliq keldi. Shundaq, yaqinqi yillardan beri avtonom rayonimizda milliy korxonalar, jumladan madaniyat san'at sohasidagi milliy korxonalar yo'qlikdan barliq kelib, kichiklikdan zo'rayib, o'z kuchiga tayanib ig'lik tiklab, avtonom rayonimizning madaniyat san'at ishlari va shundaqla tashviqot ishlarining taraqqiyoti uchun zo'r to'hfalarni qo'shdi. Biz yuqorida tilg'ilib o'tgan avtonom rayonimizning e'lon tashviqot sohasida o'zgacha yo'l ochib ilgirlab, milliy korxonalarning o'zini to'ntirish tashviq qilishida unumli tashviqot sahnasi hozirlab kelayotgan bir shirkat bor. U bo'lsa hammaylar bugun shu dasturxonga daxil bo'lib o'tiribmiz, ya'ni O'xyan madaniyat tarqitish cheklik shirkati. Biz barliq OYM ahli nomidan bugungi dasturxonni salgan O'xyan madaniyat tarqitish cheklik shirkatiga oliy ehtiromlarimizni bildiramiz ham rahmat aytamiz. Rahmat sizlarga. Xo'sh, dal mana shu qutlug' damlarda bizning OYM ahliga yetkazmoqchi bo'lgan bir xo'sh xabarimiz bor. Shundaq, u bo'lsa bugungi sahibxon o'rin O'xyan madaniyat tarqitish cheklik shirkati markaz va avtonom rayonimizga munosabatli o'rinlarning qo'lishi, keng xalqimizning madhiya berishi, shunaqla barliq milliy korxonachilarning yaqindan yordam berish natijasida avtonom rayonimizdagi tunji xususiylar idorchiligidagi tashviqot ko'ziga bo'lgan O'xyan televiziyasini qurib chiqib, bugun alga chaqarildi. Muborak bo'lsin. Amisa sahnimizga Xinjiang Zhongguang Taratqu cheklik shirkatining bosh direktori Bu Fengfang apandi, Jungo Telegraf shirkati Xinjiang Uchur kasbiy cheklik taraqqiyot shirkatining bosh direktori Li Fujun apandi. Bugungi sahibxonimiz bo'lgan O'xyan madaniyat tarqitish cheklik shirkatining bosh lideri, O'xyan televiziyasining boshlig'i Muhammad Said Qadir apandi, ham shundaqla Xinjiang televiziya stansiyasining davlatlik birinchi darajalik rejissyori Haji Muxtar Bug'ra apandi, elni so'ygan san'atkorimiz Mo'minjon Ablikim qatorliqlarni O'xyan televiziyasining yo'piqini ichib berishga taklif qilamiz. Qani, marhamat. Marhamat. Şükürler. Hadi merhamet. Merhamet.有请。 Mübarek olsun. Mübarek olsun. İşlerin tekrar algı bassın. Mübarek olsun. Hani merhamet emri yo'q chiqib taklif qilamiz. Qani marhamat. Mübarek olsun. Mübarek olsun. Biz O'xyan televiziyasining buniki ko'rilish nisbatining texnik yuqori bo'lishiga tilakdoshmiz. Buniki taraqqiyotinglarga texnik zo'r utuqlarni tilaymiz. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. 希望你们以后的工作还有合作愉快，谢谢你们，祝贺你们，祝贺你们。 Rahmat. Xo'sh, unda qolsa, endi biz bizniki Jungo telegrafining mas'uli bo'lgan apandimni sizga taklif qilamiz. Qani, 有请。有请。有请你致辞。尊敬的各位来宾，大家好！今天非常高兴出席这个晚会和仪式。我相信，在今后的合作过程当中，我们会为新疆各族人民奉献非常精彩的文艺节目。谢谢大家。谢谢，也谢谢你。今天很高兴参加这个晚会。我希望我们和洋海公司能够精诚合作，一起把新疆的民语节目做到一个新的台阶上。谢谢大家。谢谢你。 Endi Haji Muxtar Bug'ra apandining tabrikini almasak bo'lmas. Assalomu alaykum qarindoshlar. O'xyan televiziyasining xalqimiz qalbiga haqiqiy rishta bog'lashini chin dilimda umid qilaman. Rahmat. Rahmat. Mo'minjon akamni so'zdak qilgandan yurak so'zlari mujassima bo'lgan bir naqsni alsak degan umidda qanday? O'xyan televiziyasininki g'albilik aytilganligini qizg'in tabriklayman.
hammamizning oilamizda tinchlik, xotirjamlik, inoqlik bo'lsin. Okean kanallari doim yangrab tursin deb tilaymiz. Rahmat. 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 有请，谢谢。 Qalamim nimam qoldi yazilmagan ko'ksimga bog'day qolmadi kesilmagan bir dardim bor bir go'zal qiz hech bilmagan so'ramaydi g'amim ko'rib g'amlar yurak yig'ladilar yoshim ko'rib yoshlar yum yig'ladilar Olmadım yaşım sürtüp başım sılar Sürmaydı, sürmaydı Sürmaydı, sürmaydı, sürmaydı Ağlam ne de bir bağrı taş Sürmaydı Sürmaydı, sürmaydı, sürmaydı Ağlam ne de bir bağrı taş Sürmaydı Yolun haylap nini ümit sunup ketdi Yalgızlıqtın köyde kömül künüp ketdi Dil bağımga keldi qozg'un qo'nib ketdi Suramaydi Sözlerim köp şu bağrı taş senemimge Derdim aytdim bu kech yana qalamimga Bir kun o'lsam chidolmay ish qalamimga So'ramaydi G'amim ko'rib g'amlar yurak yig'ladilar Yoshim ko'rib yoshlar yum yig'ladilar Qo'ltamadim yoshim surtib boshim silar So'ramaydi Sürmaydı, sürmaydı, sürmaydı Alımda de bir bağrı taş Sürmaydı
Dadi gap qilsam, Dadijonning og'zi quloqqa yetadigan bo'ldi, xushalliqida. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ma oyim degan mok texch kirmaydi, at deganda kirgan. Dadiga do'ppilni olib deb ishimizni boldiroq tugitil desam, ras. Ma Dadidan qurpagan bir topimiz vardı, undidar to'pi. Shuni da bir gap qilib baqayjima. Ma qo'shnam nim bo'ldi, o'zi so'zlab qopda. Assalomu alaykum oyimgul xinam. Uylarga tikuvcharni avatvatdim. Dikkidi chiqib, ma o'yliga pokkidi bir qonab beraylar. Başa kesle. Vaycan. Kimda adamni çüçtüm. Kesle başa. Assalam. Aleyküm Assalam. Kesle. Ondan turupla. Bu etdigende bir narsa götürüp kiripli ya. Bugün öz qo'lim bilan o'p kesib qo'ygandim. Biz seni yeb baqamdiki deb ekirgandim. Voy jinim paşa xocham. Musha necha vaqtdan bir ekirgan tamoqning qatsa oydim xil yig'ilib qolgan. Men de bugun ma Dadiga baldırak verip kelip işimizin tügesek ve öz kulağımda tamak etip eçik vereyim desem. Cep ver edem. Oy, rahmet. Tamaqqa kirgan qaçılarımni jumay yig'ib qo'ygan bo'lsir bo'pti. Meni uyimni ichini qachacaq. Lazım bo'lsa yana eçik berim shuni ishlataylar. Qani ma xijilomay me yaq qo'yam. Ma choy bilan bir yeslar. Qani yelg'ichi yeme. Afro yo'qab ketmisin. Rabi. Uy, vay endi keldim xinam. Oy, paşaqcham pamtla. Uy. Oyim. Nimada? Paşa xocham tanımaydiganda xuddi kun erbin ko'ygandek bundoq qilib salom qilib yursa. Men kelgansan, men kelgan. Bundoq qila oyim. Pishonang nima bo'ldi? Uy, pishonsiga yamoq tushib qopdi-ku. Sayım sok kelgan o'xshamam yana. Sayım soksokdan kelganini saqlanda bilib qolding. Keynimgin marab жүріпсән, ha? Ötep bara. Sizin keynada marab жүрдіған bakadı qağa Rabi yok. Bilmemdim ben. Teverik sayım soksokdan kelse bir ondan doğan kaç kapaklarına yamak düşüdüğün ne? O sayımdan gepini qınmığına bana. Voy bo'ldi. Sayım dəvləmə, mən də oyluq kirgendikin. Çıraylık etdigen bir salom saat qılıb avaz soraydı. Vay maqul, vay maqul. Assalam, oyim gulxinam, altın telleri salamet miken? Işçi, balavaqa, anıkam, dadikam, qoykalı, at ulan, toğu toşkan hepimiz cay-cayda optan çürü miken? Müşk mü kaldı? Ey oyim, nemi qığantı şuncu ulan? Aras, nemi şoğantı? Vay tadınmay dəl verin. Hem de bir öydü o otunçılıkta ançı-mınçımında bop kalıdı o hem de. Şu çıkmamız küçükken biz ziydi op kaptı. Ay nim boldu değmez hadi. Ya Allah, ya Allah. Acep tattım. Vay bir kımay be. Tuğulgan küçükle ananın qo'sqidi qağamı xenim gep qila qaç. Ya ben çıkıp yetip durayım ya. Oy ya paşa qaça. Oy men mi uqmadım nim boğunu akşam kiripli öyge. Nemiş qığantın zadi şuncular birdemde kilerken ben şuncular qıvet gidek. Ondan sonra öz çatak koptu. Bir depek ha. Ya eliqi, mening radioluk amraqlığımni bilsilik o. İyi, radyo? Ova. Vay radyodan küllep mi udum hem sine? Ayımdol, radyoda sözleydiğim birer riyasetçiye aşık olup qalğam ya. Vay ya. Vay can, onu desimi yak, bunu desimi yak. Demey bir gep qığına gaç ya Allah ayır. Nim boldu zade, ha? Oldu. Uy. Paşa qaça. Abi. Ha dep berilgan boldu. Eliqi, radyoda kunde kechida hammadan bir dardini so'zlaydi o. Ha. Eliq telefon qilib. Ha. Shumami bika o'tirib telefon qilib baqay deb shundan bo'lsam ulinib qolgandi. Ha. Ha. Shuning bilan ananikin hamman deb Olar şahane. Oy, o eliqi radyoning ichidagi adammichu so'raverdi. Men bu davribman. Voy, dal mush vaqtda bizning Soyimjon mashinada hep ketib, men toza anglabdi. Shundan. Ha, o'yib kirib. Ha, shuni bilan bekardim. Haram mushni yeyman. Shuni bilan qosh qapoqlarini yerib, o'ynashi liq Voy, bir zanliq qilmanglar. Demaymisan, da deb desam adamni zanliq deb.
Ayem, xetan elipli qutlamtın ya onundan. Oye, ma ot kuyurgu ne? Muşturuk gep tapasın çiçek tıkmışındalık ötediken. Ben nisat kımak yok, xetanın alamız degeni qara. Oy, paşa xaça sili bilmeyle bunun köygen gününü tatkan japayını şunda mı ayem? Jim o'ltirib tura. Rast gap qilsam-chu, men bu xitimni olay degan. Ha. Lekin shu mavo pishning ochiqi chapanni o't siqsamay dedim. Onun ustiga oltindek 3 balam bor paşa xacha. Ya hammani ochig'im keldigini men hech maraqnada futurib qo'yamdim. Ey, Babamız 3 balağını koşaplı öyle neydep çıkaramız ya İran'la. Oy, nimdak kıldıqando. Ya memi şu... Ha. Baptı. Bunu bir acırışıp gelsin de, benim bir işim yok. Şu acırışıp gelsin de bundan bu acırışıp gelse siz eğrinizi beremdiniz. Kova desler Ayşem Haça. Ve dağıtını iş ayımı veremdim ben. Ve Kıllam nercik vay o senin o Davut izden gereğini nemiş mi kılamer abi? Ağzın çak öteyip gep gel. Davut izlengemez, Davut Akon, Davutcan, Davut Bay. Tiklep koysa, tiklim tağadek, yüdülep, mağsa öküzdek evo. Yey? Davut izlengemez. Ağzını yakıp gep gel acıma. Men bağı kıra. O Davut yerini mi o tegmeyme. Ma savutu mu anmayma. Bir niyet geldim, acırışıma. Uyey, neymiş bu? Yak neymiş bu? Paşa kaça, ben bir niyet geldim. Şundan mı abi, acır şey mi zade? Yak. Katı bombaydı. İşte muşyep ötem daha paşa hatta. Yak muşyep ötmeydi. Hey, işkanlar bir radyo almamsızlar. Giz köymemsizler. Ma 3. ayından birinden başlap. Ma bizden hükümetten uqtırış çıktı. Aile zoravallıkka karıştıraylı dep. Egerçi o, bu da yana, muşunda uriyli verse, mani ben özlemçi sizni götürüp, aşı yizlik hükümet kaşı, kanun kapırmadı. Sol tüytem de o. Solamda, paşa kaça? Evvel karaydı solamamdı. Aş uşak gep tapkan, kişiyi bohtan çaplakan, sizin mi optan cezası vacı mı? Sen ağzınızı yıkıvelan. O paşa kaça, acıraşmayı tutturayım ya. Turup durayamaz, turplu tursuz. 3 balınızı neye kapırsınız, güldek 3 balınızı var karan. Öyle degenim onda bop kalırdı. Öyünüzü tutun karan. O şu hem de. Ama beni urgan bilen mi? Bedenim anca ağırıp kalmaydı. Günah patlamıyorum bedenim. Ondan sonra yakşı görürken bedenken de. Sizin yerinizi yakşı görürken bu yakşı 3 balınızın da disemez. Tova. İsa'yımның derdi de saran optum abi. Tova kıldım tova. Vay bir sana bir yakşılık kılıp köyünü gidecek. Öte paraka ne etiken doppan? Etiken biz de gag yapsan berinden tayak köyü. Ma çık dumbarağın negine ma Hey Rabi, ma dopunu ala. Miyakıp koydu. Paşa kaça, ben çıkay. Sayımcan bazadan kelime xotun degen. Ben çıkıp tamak at geçtireyim. Ma yakşı oldu. Ben çıktım. Ma yakşı oldu. Vay camında Tova kıldım tova. Muşunda yakşılık yarışmayı demesme canım paşa kaça. Ben içimden, jürkemden, köyünüm. Bir muç gep kısam özünün gipini kılıp tamak iteyde. Vay ite mağni meslen ite jügün. Vay ufkam Rabi Gül hoşnam. Hem de hoşunda açılık istiyor mandak işçimizi kısırlan diken. Onun serengi yakıp tekim mandak kıpame. Çıraylık nisat kıyığınımız yakşı. Bir öyle bop durduk. İlipik asılının ağlarının gipinde ütmem beni. Ben mi çıkayım ha? Merkezle paşa kaça. Davut Akın neymiş çıktı? Hiç çıkmadı o. Depes mi otasın ben kızıl çaydamdayım. Ma Davut neymiş çıktı? Babası ben bilgen bunu köyümüzünü köstüm. Silim bayar ayım kulga burma uç küçük etken ki onun jürgü ağrıydı. Emmemizin o jürgü kanda olup gidip yalanını dep koydum. Yalan, emmiz yalan. Son Davut Akım yaşlı bunu ya onda uşak yakmayla. Ben yapkım. Opta öteyle. Çıraylık öteyle. Ben çık gideyim ya bizden oturayım. Birden otasın kızıl çaydamdayım. Ma Davut'un ekirgen kaçırlarımın evlayım ya. Tak jumap tükelle bol jüveslerden ki çık gideyim. Tova kıldım, tova. Manda jahan tətir edemli var, yaxşılık kısı yaraşmaydıgan. Anığı işçim ağrı bir muç gep kısam çıkıp barda. Ma xotumu var, o ettigende öpkisi pekirmi de, ma nimiş olap ketkende, o nimi vaka izbegen dep, ettigende pırap kirgen xotum var bu. O ötek ma tayak tokmak niye, menden çıraylık çıktım değil mi? Tova kıldım, tova. Hey ayım! Ay ayım, bana kadar çıktın ayım.
Okean Media ekrani Okean şirketi tor bölümünün sistemlik başqurish ostidagi cheklimsiz tor dunyosini asos qilgan birdan-bir tarqatishchisi bo'lib, bu media ekrani orqali Okean şirketining barliq programmalarini har qachon, har joyda dal vaqtida ko'ra olasiz. Okean Media ekrani orqali o'zingizning tashviqotini qilib, taraqqiy qilib, barliq programmalarning e'lon o'rni sizni kutmoqda. Aloqalash telefon nomeri 132 0122 52 74. Şinjan Okean e'lon cheklik shirkati tor bölümü. Okean Media ekrani. Şinjan Okyan Medeniyet Tarqıtış Şirketi ve Okyan Televiziyası yol koygan Okyan Universal kanalı, Okyan Tiyatr kanalı, Okyan Sanat kanalı, Okyan Radyo Televiziya raqamlik Uygurca kanalları, rangdor sarxil mazmunları arqılı turmuşingizga yangicha zoq, yangi ko'rish sezimi ato qiladi. Shunaqla mazkur kanallardagi barliq programmalarning oltin e'lon o'rni va oltin vaqtlarga davomli e'lon qabul qiladi. Fursatning o'zi g'alda. Fursatni hargiz qo'ldan berib qo'ymang. Baza chaqqandan. Okyan Televiziyasi kanalları muvaffaqiyat yo'lingizdagi oltin ko'rik. Okyan Televiziyasi. Әлгі дастықан зеліп бүгінкіде қатты мәрекені бізге ұйыстырып әген Океан мәдениет тарихты чеклік шерікті жүмілден Океан телевизия каналларының бұнан дейін тегімі сәвиялік, тегімі өлчемлік болған телевизия программаларını бізге sunuşunu ümit qilamiz. Şundan. Okyan televiziya kanalları Şinjan televiziya stansiyasının bevasi yetekçiligi hamda rəhbərligi astida kən karxançı dostlarının qo'llashi astida bundan keyin texmi nadir kino televiziya filmlari, televiziya programmalari, har xil shakldagi san'at kechiliklari va adabiyot san'at faoliyatlarini planlaydi, o'tkazishni ustiga oldi va tarqitishga mas'ul bo'ladi. Shundaq, biz bundan keyin Okyan madaniyat tarixi cheklik shirkatining avtonom rayonimizning tashviqot adabiyot san'at ishlarida o'z rolini texmi joriy qildirishini umid qilamiz.
Yaqin yillardan beri markaz va avtonom rayon zo'r mablag' chiqarib, osonlik millat san'atkorlarini mamlakatimizning ichki va sirtidagi dongliq oliy bilim yurtlarida tarbiyaladi. Shuning bilan ana shu san'atkorlarimiz dunyo sahnasida chaqnashga boshladi. Ular o'rlagan yuqori saviyali san'at nomalari bo'libmi? Ular o'rlagan qo'shni ellarniki san'at nomalari xalqimiz tomoshabinlar orasida emas, balki shu el xalqlarining nihoyatda yoqtirib ko'rishiga muyassar bo'ldi. To'g'ri aytdingiz. Emas biz ana shu avtonom rayonimizdagi dongliq san'atkorlarimizning o'rnagan chet el teatr operalaridan ariya anglayli. Qani, marhamat.
sabr qilib yashab keldim uchirsam nadonlarga sabr qilib yashab keldim uchirsam nadonlarga azdırsımı şeytan hatta manmıdın her nadalıkta azdırsımı şeytan hatta manmıdın her yamanlıkta Hammamizning yıldızı dehqon. Dehqon ajri tillarda dastan. Qutlug' bo'lsin ayman bugun sening uchun yayraydi dastan. Navbat o'zirimizda bo'ldig'ini Kalpin tog' naqshi.
Gözüm
roziyet bəzmimizni Turpan Yeşin Öy Mülk Çəklik Məsuliyyət Şirkəti alayda qolladı. Rəhmət sizlərə. Yürek oti, yürek oti, öşmeydiken bu dünyada hem peşimden ketmeydiken yürek oti, öşmeydiken bu dünyada hem peşimden ketmeydiken bu peşimden hem tolla arman tolla yanım oti yüreğimden ketmeydiken bu peşimden hem tolla arman tolla yanım oti yüreğimden ketmeydiken lay la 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 lay la lay la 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 lay la lay la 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 lay lay la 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 lay la lay lay Altın beşim aman bulsa kiler yarım kiler yarım Altın beşim aman bulsa kiler yarım kiler yarım Yine kapkan derdimni biler yarım Yine kapkan derdimni biler yarım biler yarım Yine kapkan derdimni biler yarım Yine kapkan derdimni biler yarım biler Yaşına buldu goya gündüz gece gündüz gece Yaşına buldu goya gündüz gece gündüz gece Meğerni unutmayman ta ölgece Meğerni unutmayman ta ölgece ta ölgece Meğerni unutmayman ta ölgece Meğerni unutmayman ta ölgece Ekran aldaki qadrli ko'rmanlar, naq maydondagi tomoshabin do'stlar. Bugungi kechilikka Jungo Telegrafi Xinjiang shirkati 300 tal ko'rik televizor qutisi sovg'a qildi. Hammanglar oz ko'mak qabul qilgaysizlar. Voy, assalomu alaykum adash. Voy, va alaykum assalom adash. Voy, qandaq ahvoling? Aymo muborak olsun. Voy, rahmat adash, birga bo'lsin. Voy, kep qopsiz-ku. O'ltaga mehmonlarga bir numar urulab beray deb kelib edim. O'zingizchi? Voy, menmi shu adash? Voy, undaq bo'lsa ikkimiz birga urulab bersak qanday deysizlar? Voy, albatta bo'ladi. Assalomu mehmonlar. Hammanglarning ro'zaytiga muborak bo'lsin. Aziz do'stlar, mehmonlar tinch aman turiblar, hayajonga cho'mdiq deb hammalarini ko'riblar. O'ltiriblar mehmonlar yipqi majan tizgandek, hammalari
uzken g'asi Ahmet siz qanday? Bizning har qaysilariga o'rinlab bermoqchi bo'lgan kuldirgimiz G'eribning vujudida kuyib, Sanamning ko'zidan aqib, Farhatning yuragini qaynab, Shirinning ishqida parlab, Tohining irodasi tovlanib, Zahraning aqidasida jonlanib, Oshiqning qalbida zorlanib, Nadanning oldida xorlanib, vijdon darasida poklanib, o'tliq ko'ngillarda saqlanib kelayotgan, Quyoshdan mehrlik, afsundan sehrlik, oltindan qimmatlik, jamiyatda faxrlik bo'lgan mana shunday muhabbat. Adash, sening muhabbatingni bo'lganmi? Voy bo'lgan adash bo'lgan. Men uchun qaranglar. Ushoq kashimni tugitib, balog'at bo'lsa, endi qadam qo'shilgan. Mahallamizdagi adash. Davud Mufti hojining o'g'li adash Mahmud Dutachi. Mahmud Dutachi? Shu adash. Dutanimning tarixini cho'qoldi tomochoq. Keling yarim o'ynayli. Siz chiroylik, men uchuq. Deb naqsh etib ketsa. Qanday oldi? Men rostlam yaxshi ko'rib qolgan chaqva deb adash. Kechalar uxlayolmay uyqumda uyg'onib ketdim. Ishqi biroqqa chiday olmay adash. To'lg'unib ketdim danga. Adash, bo'shroq to'lg'unasizlar. Rost adash. Ataq bir kun mahallga ketdim. Nima deydi deysiz? Voy, nima deydi? Men endi boshqa bir qiz bilan to'y qilgan bo'lib qoldim. Ikkimiz ayrilib ketdilar. Agarda ayolınız bo'lsa-mu mayli desangiz, Мәңгілік бір дос болып өтілі. Қандадыдан? Ой, дейді де қарама. Ой, сет, адаш, қанчым изат атып кеткенсілер, ә? Ош, не деген адаш? Muhabbetim şu hemen nefret kaylandı, ötmişim ibret kaylandı da. Anlap koygun meylim yok, xudun alsan dostun buluşqa. Sendek adam ezmeysen, vay muhabbetin gemge, paşla buluşqa deyip мәңгілік şakan kılıttım adaş. Caydı sen adaş. Bu yürek alma emel. Sen üzüp oynaydıgan kalsan çişlep koyup halimsen taşlaydıgan. Şunda arkadaş, bundak buranı koyun, muhabbet uyun deyip bildiğin adamlar susuz tamakka, su yok budakka, avaz yok sonayga, anus yok mozayga. Pasadı kalga ot kokşaydı ki arkadaş. Şunda, muhabbet degen savdigarning meli, bayvatçının kuli, hünervanning kuli, bağvanning guli, dehqonning katmini, kadrning hizmeti, hacimning izzeti, turmuşning lezzeti, çaylıqning zinnet demesdanlar. Şunda arkadaş, muhabbet degen köngül aslında çaklagan, vicdan sandıqıda saklagan, gurur bağısıda eçilgan, köz karçıqıda lığıldaydıgan, pütkül vücududa cığıldaydıgan. Vapa destede pişip, sadakat kazını teşip, hissiyattan tuğulup, judalık yalsı boğulup, şairinin kalimide toqulup, naqşının ağzı bilen oqulup, hayatlık buralarda soqulup, nadanның kalbiden yok olup, hasreti zehirden açık, lezzeti haselden tatlık, insan bəxtinin məngülük hayaşı, Adem ruhiyetinin yanırak sadası. Şunda arkadaş, tün perdesini yırtı tulun ay, baka lezan naz bilen kökte, men yüreğimen uyqidin bidar, yanın o de köyge çürekte. Manı bu muhabbet. Oy adaş, gap bilen bulap gitip de unutup qal, taslam qaptı mı? Aslında ama el kadar muhabbetin boğan ta? Boğan adaş boğan. Oy aşkınlar kim özeyip bilip baksan bular? Sormanlar adaş konu xamanı sorup. Oş bir depranglar adaş bir digil olmaydığı yerlerin var mı? Digil olmaydığı yerleri o yok şu. Mahallemizde Ahmet Mondek'nin oğlu Mahmut Cöndek var o. Cöndek? He. Vay adaş, vay adaş. Ezip tezip işki tutal pul tapsa doğu atkan, işki adını közü po atkan Cöndek bilen bir nim bulabını uçuruşup kalgan boğuydun adaş. Vay nemizini deydiğen sizler adaş. Umama uzaktırı toğutmay xat yazıp. Şik aldığı kölçekte ödek bilen gazdılar. Men sizge küyüp kaldım, rehim kılın azdılar. Eğildiki kalığa meltemde helep ettim. Sizni oylap her günü beşgiriş cüdep gettim. Ot getdi, bu yürek ot getdi. İşkınızda Amerikan bu yüreki det yetti. Men bolsam bir namrat, laqımın ba Jondek dep. Sizni mengü suymen yazıp çıkan kondek dep xat yazsa. Ha şunu ola xat nahır kanda oldu da. Kanda oldu daş, mok kuru tigiplip ettim. Oy yaşanla daş, onda boz taza muradını yetiştiler. Oy nerede ne? Eş dügüce işki balımız mı boldu? Eğilde ançı muçu malını ket, 3-4 kalımız mı boldu? Turmuşumuz yanılı namrat. Ettigen dukumulak essem, keşti iştik ügüre. Yanılı aşkırımı şükriye dedim. Bir gün onun deryadan taş çıktı. Şunu bile güzemdin. Yaş çıktı daş yaş. Oy adaş, onda boz kuşalıkın taza basan mapsılada. Oş, ne mi deydin asla daş? İrim digen deldi. Emdi men digen bay boldum. Asman digen ay boldum. Şoňa tepenge aldy meniň adım bir tokal. Eger de bu gepimge koşulmasan küzümdün. Yokal.
deydi adaş. Voy ma'qul dedingmi adaş? Voy yo'q adaş, men uningga anglab qo'ygin ey jo'ndak qilmayman seni shirik. Voy bo'lganda qo'sh xotin olgan yigit emassan degan irik deb xatini berib so'zimni olib. Joyda qipsizlar adaş. Bundaq jo'ndaklarni adibinicha ashundaq bagilik. Ko'niladimi rehim qilmang jo'ndakka, chiqib ola xondakka degan gap bor emasmi? Shundaq. Undaqlarning muhabbati tilda bor, dilda yo'q. Ayda bor, yilda yo'q. Oqshimi bor, kunduzi yo'q. Buluti bor, yulduzi yo'q. Keldi katta xuning muhabbati kan adaş. To'g'ri aytding adaş. Namrat çağda ko'zini yaşlab, bay bo'lganda yarini tashlab, o'ylab beqing aqlni rastlab, shundoq medi muhabbet degan, shundoq medi muhabbet degan. Undaqlarning muhabbati ajizlarning muhabbati. Undaqlarning muhabbati mekkarlarning muhabbati. Shundaq. Muhabbet degan o'ti yurakdan mangu o'chmaydigan, rishti firaqi boshqa birisiga asla ko'chmaydigan, mol dunyoga berilmaydigan, boy bo'lganda g'adib kirilmaydigan, Tarim daryosining suyidek, Uyg'ur 12 muqomining mungluq kuyidek, uzilmas yaqin mangulik abida. Shundaq adaş. Muhabbet degan shundaq beki o insonni odam qiladi, vatani go'zal olam qiladi, kishilarning rishtini o'zaro chatadi, ko'ngil ochiqqa o'tlar yaqadi. Shundaq. Muhabbet xarakter jihatdan necha turli bo'lib, otiq muhabbet, do'st muhabbet, ulug' muhabbet, buyuk muhabbet. To'xtanglar adaş, to'xtanglar. Ma otiq muhabbet degan bu qiz yigitlar o'tirsa muhabbatga. Ma do'stlik muhabbati degan sizlar bilan mendek og'in adashlarning, sirdoshlarning muhabbati o'xshamamdi? Albatta, do'stlik muhabbati deganni tar ma'noda shaylisak, sizlar degandek, ham ma'noda shaylisak, men degandek bo'ladi adash. Voy, qanday deysiz adash? Do'stlik muhabbati degan ko'ngil gilam emas, olamga patmaydi. U yurtdan bu yurt qatlaydi. U millat bu millatning yuragida o't bo'lib chaqnaydi. Voy, mundaqmi muhabbat bormi? Voy, jenim adishim, sizning mundaq muhabbatni tushunmaydigansizlar, mening degan gaplarimga ishonmaydigansizlar. Ana taraf-tarafda echilayotgan inoqlik muhabbatining rangdor gullarini, Hanifa onamizga o'xshash kishilarimizning do'stlik muhabbatini bilmadingmi? Zaman nada, sen nada? Ha, ras, bildim adash, bildim. Inimiz Mevlanjonga o'z buyruqini taqdim qilgan Vanyanani muhabbati. Ana, Xanzu qarindoshlarga yuragini taqdim qilgan Olim Xoliqning muhabbati. Ana, Beyjin Tianjin Anxoyli qarindoshlarimizning cheksiz mehr muhabbatida, ma yurtimiz xotinni qad ko'targan olamshumul o'zgarishlar. Ana, shularning cho'nqur do'stlik mehr muhabbatidan barpo bo'lgan mislsiz gullanishlar. Ana, qarindosh millatlarning do'stlik muhabbatidan turmushimizda qo'l kelgan hisobsiz yuksalishlar. Ana, barcha millatdan bir sinfda saboqdosh bo'lib, ilm fan javharlarini tang o'rganayotganlar. Ana, musobaqalarda har qaysi millatdan bir saf bo'lib kuch ulab yugurayotganlar. Ana, cho'nqur do'stlik mehr muhabbatining natijasini o'z amaliyoti orqali namoyon qilib, millatlar o'rtasidagi do'stlik dostonini so'zlayotganlar. Qo'sh til ma'rifati emas, Junxo madaniyatini yaxshi tushunish uchun menga o'xshash xansulni yaxshi ko'rib, o'z baxtini izlayotganlar. Voy, adash, menga o'xshash xansulni yaxshi ko'rib, o'z baxtini izlayotganlar deysiz-ku. Albatta, men 6 oy ilgari mahallamizdagi maktabga o'qituvchilikka kelgan xanzu qiz bilan tanishib, do'st bo'lib qoldim. Shu qizdan xanzu tilini o'rganib, tilimi xo'sh bo'lib qoldim, danglar adash. Voy adash, endi buchoq bo'lganda kallanlar ketib qolganda, men turmushning ochiq tushkuni tetib qolganda, bu xansulni o'rgandim degan alay toza ishongim kelmaydi. Voy, nima deydigansizlar adash? Endi anglab turinglar, ha? Quyoshni tayyang deymiz, markazni jongyang deymiz. Paxtani miyanxo, telefonni diyanxo. Doktorni yeshing, sunni amrani yeshing. İttifaqni tuanji, o'lni shilyanji. Küçükni guvaza, o'g'ini zivaza. Emgakni lodung, faoliyatni xodung. Yaxshini xoxo, yugurashni popo, senda xotinni lopo deymiz adash. Voy, alamet adash, voy karamat adash. Xuddi g'o'rdan olib bitgandek, trekdan olib bitgandek, tulparga qanot chiqqandek, nozim nova chiqqandek ish bo'libdi bu jenim adash. Mana bular ittifoqlik do'stlik muhabbatining mingdan bir misoli. Mana bular baxt, saodat, go'zal orzu-armonlarning haqiqiy misoli. Shunga do'stlik muhabbati ko'ngilning qayoshi. Davrning sadosi. Millatning zinnati. El yurtning izzati. Hayotning guli. Baxtning uli. Iqbolning yo'li. Jamiyatning uli. Mehrning quli. Ömrükning chiriqi. Shafqatning buluqi. Vicdanning iriqi. G'ururning qiyiqi. Ömür safarining to'xtamas harvusi. Vatanimizga 56 millatning mangulik orzusi. Ana, vatan ishqida kuygan yuraklar. Ana, vatanimizga atab o'qilayotgan tilaklar. Vatanimizga atab o'qilayotgan tilaklar. Ras adash, o'tgan suni Gulqaqasi echilib, sayohat shirkatlariga qatilib, Koreya, Turkiya, Dubayga sayohatga ketdi deb angladim. Rasa o'ynab berib kelgan o'xshamamsizlar? Vosh, nadikin adash. Xuddi yaqoqidek boqildab, o'z-o'zimga ko'tildab, g'irib-sinib, zirikib, bog'a yerda eziqib, yig'lab tiliqib, odan keldim danglar. Nima qandi? Voy, shuni so'rash ketganda jenim adash. Yurt qadrini shohlar bilmas, boshqa yurtqa tushmaguncha. Dang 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 tararara. Yaxshi yoning qadrini bilmas, bir yomonga tushmaguncha. Deganga haqiqatan rost ketgan adash. Men shundala o'z yurtimning qadrini bizga singdirgan ajin haqiq tunib ketdim. Ko'zlarimdan uyqu qochdi, o'z vatanimga bo'lgan tashnoliqim hassilab ochdi danglar. Shundoq,
Yoxsullarni yüyləydiğən bundaq vətən nədir ban? El vaxtını köyləydiğən bundaq vətən nədir ba? Millətləri icil inaq bundaq vətən nədir ban? Xalqı icil boyaşat bundaq vətən nədir ba? Şuna hər bir yürək bu vətəndə küyüdür. Barça millət uluq Cunxanı süydü. 56个民族，56枝花，56个兄弟姐妹是一家，56种语言汇成一句话，爱我中华，爱我中华，爱我中华，爱我中华。
Janubiy Shinjongdagi mamlakatlik madaniy pakisiyar korilda har millat xalqining cho'nqur hurmatiga erishgan inoqlik kuyini haqiqiy yangratgan 16 xanzo ayol bor. Shundoq, ular har qaysi kasb, har qaysi sohalardan damlashga chiqqan peshqadam ishchi xizmatchilar bo'lib, ular pensiyaga chiqqandan keyin o'zligidan tashkillanib, o'zligidan Uyg'urcha usullarni o'rganib, kishilarga ma'naviy zo'q ato qilmoqda. Shundoqla, ular yana Nashbut shahridagi atirgullar deb nomga erishdi. bugungi ayamlik bezmimizdə tilg'i almasaq bo'lmaydigan bizning bir qancha azizlarimiz bor. Ular bo'lsa partiya hukumatimizning g'amxo'rligi hamda tarbiyasi ostida o'sib yetilgan, o'zining yoshlik bahorini, aql idrokini, minnatsiz qon tarini xalqimizning bayashat, inoq ijil turmushi, vatanimizning taraqqiyoti, yurtimizning taraqqiyoti uchun ajr singdirgan, qon tarini singdirgan har soha, har kasblardagi bizning mehnatkash töhfkarlarimizning bir qism vakillaridir. Biz barliq ayam akil nomidan bu töhfkarlarimizga oliy ehtiromimizni bildiramiz.
Şundaq, biz ana shu töhfəkarlarımızın iş izlərini keyinkilərə yetkizishimiz, şundaqla ularning töhfələrini muayyanlashtirishimiz, ularningki buniki taraqqiyotlarga, buniki ishlarga texmizor utuqlarni tilashimiz kerak. Dal ana shu töhfəkarlarımızın vəkillərə hörmət toni kaytırmaqçı. Şundaqda bu möhtərəmlərimizni birdən bir tilgə elib ötəmdik. Oldu. Bu töhfəkarlarımız xalqımızın fəxrlik oğlanı, Cungo Quruluş Akademiyasının akademiki, Şinjan Universitetinin professori Oşur İslam Əpəndi. Qani mərhəmət. Mərhəmət. Xalqımızın fəxrlik oğlanı, Cungo Rəssamlar Cəmiyyətinin sabiq muavin rəisi, Abdunum rayonluq Ədəbiyyat Sənətçilər Birləşməsinin sabiq rəisi, ataqlıq rəssam G'azi Əhməd əpəndim. Mərhəmət. Xalqımızın fəxrlik oğlanı, Şinjan Universitetinin professori Abdukerim Rahmat əpəndim. Xalqımızın fəxrlik oğlanı, Abdunum rayonluq Ədəbiyyat Sənətçilər Birləşməsinin sabiq rəisi, töhfəkar sənət yetakçisi Eytəm Hüseyn əpəndi. Mərhəmət. Qarşı alın. Qani, səhnimizə mərhəmət. Müstəhnəyə çıxıb gələn bolsanlar möhtərəmlərimiz. Qazaq xalqının fəxrlik qızı, Şinjan Teatrçılar Cəmiyyətinin muavin rəisi, ataqlıq aktyor Fatihə Abbay. Mərhəmət. Mərhəmət. Şinjan Universitetinin professori, ataqlıq ədəbi tərcüman Xuvey əpəndi. Xuvey, şenşen yoçing. Xalqımızın fəxrlik oğlanı, ataqlıq arxeolog, Kiroran mədəniyyət tədqiqatçısı, Abdunum rayonluq arxeologiya tədqiqat ornunun sabiq başlığı İdris Abdurusul əpəndim. Mərhəmət. Özbek xalqının fəxrlik oğlanı, Şinjan Hərbi rayon Naxçısul ömrükünün dövlətlik 1-ci dərəcəli kompozitori Talat Nasir əpəndi. Mərhəmət. Xalqımızın fəxrlik oğlanı, Cungo Millətlər Ünsün nəşriyyatının sabiq başlığı, ataqlıq töhfəkar tərcüman Əhməd Pasar əpəndi. Mərhəmət. Mərhəmət. Xalqımızın fəxrlik oğlanı, Şinjan Tibbi Universiteti 1-ci tarmaq doktorxanası, yürək kesellikləri bölümünün mütəxəssisi, töhfəkar mudir vraç Roza Hacim əpəndi. Qani mərhəmət. Xalqımızın fəxrlik oğlanı, Abdunum rayonluq Ədəbiyyat Sənətçilər Birləşməsinin sabiq rəisi, əlgi tonulğan ədib İmin Əhmədi əpəndim. Mərhəmət. Mərhəmət. Xalqımızın fəxrlik oğlanı, Şinjan Ormançılıq Akademiyasının tədqiqatçısı, ormançılıq alimi professor Ömərcan Abdurrahim əpəndi. Mərhəmət. Xalqımızın fəxrlik qızı, Abdunum rayonumuzun radio televiziya sahəsindəki töhfəkar şəxs, dövlətlik 1-ci dərəcəlik diktor Hörmət Kənci xanım. Mərhəmət. Mərhəmət. Xalqımızın fəxrlik qızı, Şinjan Tibbi Universiteti 1-ci tarmaq doktorxanasının Eğiz boşluq kesellikləri doktori Adalet Qasım xanım. Qani mərhəmət. Qırğız xalqının fəxrlik oğlanı, Şinjan Pedagogika Universitetinin professori Mambət Turdi əpəndim. Mərhəmət. Tacik xalqının fəxrlik oğlanı, Şinjan Universitetinin professori Şerin Qurban əpəndi. Mərhəmət. Xalqımızın fəxrlik oğlanı, Abdunum rayonumuzun kino televiziya sahəsindəki töhfəkar şəxs, ataqlıq avaz artisti Rəcəb Tac əpəndi. Qani mərhəmət. Qani möhtərəmlərimizin oturuqda. Möhtərəmlərimizdən qarşı alırız. Mərhəmət. Bizning sevimlik analarımızın vəkili, Mehriban Analar kollektivinin başlığı, rəhbəri Rayhan Qasım apay. Mərhəmət. Biz bu töhfəkarlarımızga ton keydirishga Köreş Mahmudcan rəisi, Hacı Muxtar Buğra, Toxtu Çoğam, Muhammed Yasin, Mahmud İzdən, Mehmet Said, Qalbinur Toxtu Vəli qatarlıqlarını təklif qılımız. Qani mərhəmət. Əlbəttə bizdən yana nurg'ulg'an olimlarimiz har kasbda bir umr ajr singdirgan bizning möhtərəmlərimiz yana tövəndə san sanoqsiz o'tiribdi. Biz mushu möhtərəmlərimizning ichidan hammaylar tunishib bo'lgan bir qanchaylarni sahnaga chiqardik. Qolganlar har vaqt bizning yanala hurmatlashimizga, qadrlashimizga arziydi deb o'ylayman. Ular uchun bir chavaqlarimiz bo'lsin. Rahmat. Mərhəmət.
Albatta, el vatan uchun, yurtimiz uchun, xalqimiz uchun qon ter oqizganlarni xalqimiz mangu unutmaydi. Endi mana shu tadbirkorlarimizning vakili sifatida ataqli rassom G'ozi Ahmad apandini shu topdagi hissiyotlarga biz bilan o'rtoqlashib taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, muhtaram do'stlar. Ro'za hayitingizga muborak bo'lsin. Men bugun sharaf to'yini kelgan bizning har qaysi sohadagi tövkar mutaxassislarga vakolatan Okyan Madaniyat tarqitish shirkati partiyaning ilmni izzatlash, ilm ahlilarini izzatlash siyosatiga amal qilib biz tövkarlarga ton kaydirganligi uchun men mushu qarindoshlarga vakolatan ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Rahmat. Tinangiz salomat bo'lsin, umringiz uzun bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Ömür menzilde izde Barsız için hakikatni Ömür menzilde izde Barsız için hakikatni Kalenderdek gizip yürüdüm Çekip min bir müşakkatni Velikin yok iken düz yol Tepiştaş bir maksatni Nırkıp ötküp ömrü Şenmeysir hikmetni Şid dilber bayan eyle Vakte sansı bedni Ergaya yürür bir şam Ger elvet keydince Aşar kadrini kim şunca Girip cismeti giygince Kırınki aşkı pervan Kıyıp Tasadduk eyledi canlı Gece şamurga şunca Ömür menzilde koşki Kişi tapsa şu kısmetini Elimni oylasa herkes Bilir öz zatini andin Elimni oylasa herkes Bilir öz zatini andin Kıgılmak sonra
kaçan kandak Ölüştü kim bilir aldı Yeşilmez bir tigin doldu Bu mavzu devr devrandı Ganimet bil edem zatta Birer töhbe ve hizmet Cihan baki emez dokman Vida tapmadı derman Misal kırmıyız kender Ve hatta erkecin gisman Bilip ketmek bilen meşgul Cihanla bir hesap karvan Her dünya geçer dünya Fakat akla sürer devran Ömür menzilinin toplu Nihayet şu hakimet Ganimet bil edem zatta Birer töhbe ve hizmet Hayat bizge qadirlik shuncha Yashag'anla yashab qolmadi Hayat bizge qadirlik shuncha Yashag'anla yashab qolmadi Yaxshilikning qalur qalur nishon O'chgan shamla qayta yonmadi Yaxshilikning qalur
şundaq deydi? Hepizem? Ay, yaşırmadım dostum, yaşırmadım. Bunda hoşallık işler yaşırmayma dostum, yaşırmayma. Eskipin aldın mı? Yok, anlamadın. Ay dostum, hey bu ay bu günler kim kimni bir neslim etdiyse, kişilerinin gipigim işin ketkilim bulmaydı, ha? Nime? Lakımını aldın mı? Yok, şundak satma lakımı. Nim deydi qansa? Hep hepizem. Hey, men er tapdım deb şundak mı adam tapamanga? Hep hazır külürse. Hey, xo'chay. Jirimni chiqib keldim hepizek. Voy Risolat, qanaqa ahvoling do'stim? Yaxshi turyapsanmi? Hey. Hey. Oy, nima bo'ldi? Tunruq tutmagan nonda solbib o'tirib ketibsan-ku. Voy, gap qilayim demaysan-ku. Buni het oyimlar nima tutilib qoldi? Hey, to'yni xushalligida xudini yo'qitib qo'ydingmi-ya? Oy, men er topgan kelganmisman, qara, tuzgarak bir odam topsangmamdi. Hey, tuzgarak odam topsangmamdi? Oy, senga odam topmay Ota etibman men. Deyman va. Oy, shu topgan odamingmi-chu? Hayvonotlar dunyosiga. Oy, yog'z o'tirib ilishib qolmagansa, shundayman do'stim-ey, chaqonroq bir aytiga vag'in deb. Menga er topgan kelganmisa qara, hepizam. Da kelishgan birasin topsa qara. Oy, o'zing shu yaratmayapsan. Ay, mushu Abdug'ani bilan ishkimiz shu avaydoqinga seni maqtab demagan gapimiz qoldi. Mush bizning yuzimiznimiz sening ko'rishgan vaqtim yo'q uni. Voy ottam, qanda qilay. Ay, vaqtimiz ishin qisna kerak. Voy, bu mushu o'tirasam shuna asarat yiqib. O'tadim. Asarat yiqining hozir bos isketdi. Voy, asarat yiqi do'stim. O'tirib, ko'kirib qolma yana. Hey, sizlar uning nima deydigini bilamsa, men deyishkimcha eg'zim bo'lmaydi mening. Deyishkim eg'zim bo'lmaydi? Hey, nima deydigan uni? Depiraymi? Qanichu? Avaydul inak deydi-ku. Avaydul inak? Ha, kulkilikmi-ku? Hey, qo'y zuvandan degan gapi o? Qo'y zuvandan degan gapligini yog'an bilmas o'p. Osh! Hey, bilsam bilmasam menga nima de? Agijon men emas. Sen tegisa? Osh! Uy, qara, menga er topgan kelgan bo'lsa, menga moslashgan, o'zi kirishgan, birasin topsa. Ey, u kalangni opret, eg'ilingdik inaklaring hamroh qilib ol. Voy, qaramar. Hey, nima deyapti? Osh, hey, mening kichik inaklarimning hammasining jibdi va. Haqlankidek yog'iz qolgan inigim yo'q mening. Men nima deyapti? Muş köz yaşlarım xudu soxta marvayatda tökildi ekan-qo'y. Oy, qaranglar buni. Hey, bilmagan odam Rasulson uvalibdi degidek ey. Talatliq sen do'stim, artist quloq şeysan ey. Oy, artist deb ketdin. Qaysi artisting kamman? Yo'llab mangdigamsam kishilar oldimdan qarab to'ymay, keynimdan qarab boylarcha turib üzüp ketdi-da. Qaraydi menga. Voy do'stim, qaraydi. Bu yo'llari tirak üzülib ketdi-da qaraydi. Shunga oy patam gamra o'tiribsan. Hey, nima deyapsa, chivingda go'ngildab ketding-ku. Voy, ishnim demidim. Sen-chi qaramini osmondagi oy tursan, do'stim, oy. Oy deb qapsa, oyning uchun yuzib teg'i va? Voy, ana xussa parlayotgan quyosh-ku, kun. Kunning uchun qara, uziltirib ko'ydirdi. Senga o'xshash yoqsag'an bo'g'irsoqda. Tava? Hey! Qara meni jim tursam nima deydaman va? Oy! Hey, sen qachonga cho'ng bo'lmaysan? Voy, haqlasini, voy yoshkansiz, chiroylikansiz desa, o'zingni bir 18 yoshli qizdek hisoblab qoldingmi? Sen-chi Risolat? Men senga desamchi, sen bu yil to'p-to'g'ri 40 yoshga kirding, 40 ga. Hey, lekin do'stim qara, hey, mushunda ketaversan, ziyon oxiri yana sen o'zing tatsa. Hey, sen qo'y, cho'ngmaysa do'stim. Mush Hindiston kinolarini ko'rsan-ku.
Hindistanlı hop geçsen, Koreya kinolarını kösen, koncu yüncü hop geçse, qarab bakalım bunu eptinge. Sen xeyl bir medeniyet seviyesi ige, mulaq bir nazardayım xeyl keng ay. Nädik bir qanlaşmagan işler qıp yürgüş. Tizigirek iş qıp yürsen manda. Uy, qarasan deymi? Bu degan moda bilib ol. Uyey, moda dep ketken mogozlardan örgiley monninki. Sadap aqa, uni qisam mı bulmasa, bunu qisam bulmasa, qanday qisam buldu? Ay canım dostum Risalat hey. Oş, hey, man qara dostum qara. Her işning öz yo'li bilan degan gap bor. Biz muchu qara, mush songa yaxshi bo'lsin deb qo'yatimiz dostum. Hey, mush avaydilohim uchun shunday yaxshi odamga qara. Mush bizning erki bolalarning otasi bilan uzun yildan beri alag'ina, mush okukulardek o'tganman qara. Onun ustiga mush avaydilohim noytib tirishchan odamga. Mush 2 yildan buyon mush hilqi o'stirishchilik bilan noyt zamon yo'lashgan bir süt vermişsin qurab qara. Men sana yembirşin tepesem qara. Mush avaydilohim oş oyani 4 yil burun kisa sababidan olamda o'tgan. Mush bollasınki bo'yni qisilib qolmasin deb xel loyihalarni tunishtirgan bo'lsaqcha hech kim bir ko'rishkinim unamagan. Hey, qorpaqa shundoq katta zamon yo'lashgan süt vermişsin qurvat bo'da. Mush eg'inlarcha qara. Mush avaydilohim o süt vermişsin qurgankin shang chaqchaq qilib mush avaydan inak deb qo'ygan gap. Sen şunda kızık gelsin, şunda kötü iş izler tursa bu adam ne diyor bir konuşmagan gapdan anlap yürüyetkense dostum ey. Ama nereden bilay o adamın yaxşı iş izlerini? Vay, şundayım dostum ey. Ay muş konlan bir kağıdım gen. Muş el kirsen elince, soğuk kirsen bilince dep. Ay muşundak öyle oturuverme. Bu zaman terakit neleketi bir qarab bakmız dostum. Hazır çıkara, her xil zavod korxonalar qurib ketdi. Mush ayollarimizni o'zi va ortiqchiliklarni joriy qildirib, har xil kasblar bilan shug'ullanyapti. Hay bizmi mush o'zimiz va ortiqchiliklarni joriy qildirib, buna turmushimizni bir go'zal qilib yashamaymizmi do'stlar? Oy, go'zal deb qopsa, qaysi go'zallading komman? Oy, hay, ajab gap tushunmaydi musha. Oy, men sening tashqi go'zaligingni demidem do'stim ey. Buni ahmiyatli ishlar bilan shug'ullanib, mana turmushimiz bir ma'nilik, bir go'zal yashamaymizni da'vatim do'stim. Ey do'stim, senmi bu? Otta, nimadan yamanlab ketdim, bu qulog'im ishonmayli qoldim. Xuddi kitob o'qiganday gapirdim, kitob o'qigandayklar. Ey xijil qilyaptim. Ey mamuchi qara, mush yezdi hukumat o'rlashtirish bilan, mush bir qancha oydan buyon mush ishkir o'tkilar ziyorati bo'ldim qara. Shad ozroq his qilganlarimni sen so'zlab berdi. Yaraysa do'stim, yaraysa. He? Unutqanlı tas qaptım qara. Bugün heyet emasmi? Mush bizim bolalarning otisimuş avaydilohim uyga heyetlab keldi, chaqirib ketgandi. Menim, "Hey, Hipezgul!" deb men ha desam, "Voy, berib osh rizlatgan chaqirib kelsangiz, avaydilohim bilan ikkisini nima bir ko'rishtirib boqin" deb. Shim keldim do'stim. Hey, berib bir ko'rish boqamsiz. Ay, bunaqli borsam qanaq bo'lar? Ay, bunaq bo'lmay qanaq bo'ratdim. Uzotab ketgan qaranglar buniki. Qiji bo'latma. Ha? Unutqanlı tas qaptimi? Nima? Ey, o avaydilohimning yana bir ortiqchiligi bor ekan. Voy, nimandaq chiqdi odamning ortiqchiliklari? Qanaqa ortiqchilik deb so'ray. Nima ortiqchiligi bor ekan? O odamning chiqara, mush duttar deganni chilib, naqshi degan aytilgan bo'lsa, mush sayrayotgan bulbulmichu chip to'xtab qoldi ekan. Oy, nima deydigansa, sayrayotgan bulbul to'xtab qo'ygandak shatotmi-ya? Hay do'stim, sen qolib vaqtida davatmidingmi? Qallarning duttarchilib boqmaydiganda ha? Hey, topdim qara. Mush qallarim bo'g'zigacha, mush avaydilohim duttarni chilib, naqshi degan bir aytilgan bo'lsa, mush qallarimcha qara, tupur kelgan, mush bo'g'zini yeb ketdi albatta. Hey, sizlar tozim tepishqiraysizlarmi? Mush avaydilohim duttarni chalsa, sen naqshini aytsang, mush suchilik mas'uliyatingga tig'im eshikib. Hey, boyiklamsizlar nimanda? Osh. Oy, adamni xijil qildirmisizmi, do'stim? Hey, botdilar. Etqining kelsin. Hey, botdilar do'stim. Hey, sen shundoq hozir javob qo'shaq isteding-ku. Mush avaydilohim ota biroq qo'shaq to'qimamsiz do'stlar. Xijil o'tma avaydilohim deyil. Xijil bo'lma, hey. Berib osh qo'shig'ingni aytmasang, mush avaydilohim oz ijirib qolsin. Tabaqa do'stim, ha. Nima desam bo'lur? Biz o'ylanmoqlar yutib qoldi. O'yinla. Nima desam bo'lur? Hey, ipizem, Abdurg'aniyevni ikkiinglarni qo'shaq to'qotaymi ya? Hey, bo'pti, ha, qutuldi, ha, tabaqa. Buldi bo'lsa.
Hepizemnin bolısım sen, Abdügani'nin bolısım sen. İşaret kılsam bilmeysen, Evveydun'un kılsım sen. Koray man. Hey, men koşak xotısam, moşağım xotamda. Hoy! Oye man, yoğa izatat bu ketkin. Hoy! Ruslar kül, mana ne ha? Hey, çok koydum. Ma Evveydun'un kitxansı yana. Kitxası yana oturuverse dostum bana. Bana deyme izatat ketkin bunu. Şinjan Okyan Medeniyet Tarqıtış Şirketi ve Okyan Televiziyası yol koygan Okyan Universal kanalı, Okyan Tiyatr kanalı, Okyan San'at kanalı, Okyan Radyo Televiziya raqamlik Uyg'urcha kanalları rangdor sarxil mazmunlari orqali turmushingizga yangicha zo'q, yangi ko'rish sezimi ato qiladi. Shunaqla mazkur kanallardagi barliq programmalarning oltin e'lon o'rni va oltin vaqtlarga davomli e'lon qabul qiladi. Fursatning o'zi g'alba. Fursatni hargiz qo'ldan berib qo'ymak. Baza chaqqanman. Okyan Televiziyasi kanallari muvaffaqiyat yo'lingizdagi oltin ko'rik. Okyan Televiziyasi. Qadrli ko'rmanlar, diyarimiz Qrim buyumlu sahasida uzluksiz tirishchanlik ko'rsatib, xonim qizlarimizga go'zallik ato qilib kelayotgan Şinjan O'snigul xalqaro so'lchak shirkati bugungi Ro'za hayit bazmimizni alohida qo'lladi. Sizlarga mush munosabat bilan o'z rahmatimizni aytamiz. Rahmat sizlarga. Azizona Qashqardan Mahmud yurtidan oyamlik salom yo'llaydi yurak qetidan. Qabul qilib azizi muhtaram mehmonni huzurning yangratgan mung kuyidan. Eyhannas, iştinla amıxas, bugün güzel Şinjan'da quyosh parlap, sehi nurlarını kang jahonga yiyip, bir hoş haber yetip keldiler. Vay bu nemi hoş haber demsizlar? Men aytay, quloq silib anglamsizlar. Unda qo'sma ustozim Qo'ji Nasriddinni tonishtirib o'tay, ko'chib o'tmay chavaqchilinglar sadigan ketay. Ustozimning keyinda yuribman bu kamolatga yetay, har qasrning ko'nglini bir shad etay. Qani ustoz saniga marhamat, avam xalq to'rt ko'z bilan saqladi silni alomat. Voy ayna ustoz keldi, bu nima karomat. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Assalamu alaikum diyarımız Şinjan'ın azizi muhteremleri. Her birleriga kamina jahon kezdin asırdan efendimden otluk salam. Assalamu alaikum Şinjan'daki qalbi ateş her millet halkı. Kamina fakhrin efendimden hammalarga otluk salam, ali ihtiram. Hürmetlik tuqqalla, menin kimligimni uni şagirtimden sonra uqqalla. Mening ismim Qo'ji Nasriddin. Ochko'z zolim baylani aql bilib turma azaldan.
Bu yak boz mening şagirdim Faxriddin. Yaqinqi yillardan beri diyorimiz Şinjan uçqandek taraqqiy qilib, olamshimol şonliq natijalar yaratildi. Bu qatim ustoz shogird ikkimiz mushu shonliq taraqqiyot natijalarini o'z ko'zimiz bilan ko'rib kelish maqsadida yangi bir safarga atlandik. Shundoq. Xo'sh shogirdim, unda bo'lsa safarimizni qayerdan boshlasak bo'la? Safarimizni mana mush qadimiy yurt Azizan Qashqardan boshlasak qandoq? Bo'ladi. Bog'lari xushpuroq gulloli Qashqar, chog'lari sapnahar saylona Qashqar. Vatanni o'xshasam oltin uzukka, sen üzük gözü sen durdana Qashqar. Jahonga noming pur jannatim Qashqar, quchug'ing zab'illiq rohitim Qashqar. Bog'laring quchug'ing jonning huzuri, seningdan o'zga yo'q shavkitim Qashqar. Uzoq tarix yodikor, qo'yni illiq jalibkor, sayligahlar sultoni, azizona gul Qashqar. Qashqardan o'ssam Xotan bo'lsa bizat chiroyli Adlis makoni, Adlis makonida bu yurtning taraldi nomi. Ishonmasangiz ko'rib keting go'zal Xotanni, yer ostiga ko'milgan qosh tashi koni. Xotandan mangdoq udul otishqa. Atishdan chiqdi neni ma'rifatparvar o'g'lonlar. Yigitlari barjas, chilish palvonlar. Atishdan inson chiqdi jahonning o'chididan pul topqachqa, yo'l topqachqa tushmaydi hargiz pedidan. Atishlar yo'l topdi, tijorat qilib pul topdi, tirishdi, boy bo'ldi, yuzi yo'riq ay bo'ldi. Mingan eti shash tay bo'ldi. U yerdan o'ssang oqsu, suyi alvak buloqsu, o'tmish tepilmagan bu yurtda musofirga bir china qaynoq su yohanna. Oqsu hozir o'tmishlikka o'xshamas, sana eti bir minutmi to'xtamas. Oqsuluqlar baxtlik shuncha ittifoq yashaydi, oqsuluqlar baxt uchun dadil qadam tashlaydi. Oqsudan o'ssam ko'rla, so'zlab kelsam gap buningdan to'la. Şöhreti alemge meşhur korlukның neşbiti, yesiniz tilni yaradu, tenge huzur lezzeti. Güzel könçü deryası korulunu urap durudu, sap havası deryanın dilgi huzur biridu. Bu yerden össen turpan üzü otmakan. Lezzeti alemge meşhur şirin şerbet üzümlerden hasıl bular, tümennin tonuna ünçiler. Ünçilerini yigennin putkuliga can kerer, ünçilerini satkanның vay müşündak yançıkıga pul kerer. Turpandan össen Ürümçi degen nurane şehir, optonomның merkezi Asiyanın kindiki. Ürümçi degen bek katlı zamanı ve şehirken, halk işçan akıllık, icil ınak ekerken. İli halkı işçan halık, iş emgekte pişkan halık, halal işlep ter döküp, etken çayını içken halık. Etken çayından tepdidin mağzı kızı anardek, ili halık halkımdan köngli daim bahardek. İli halık optan halık, efendimge tukkan halık, köngli hergiz kış bolmaz, çak bilen ötken halık. Pah. Nemi degen heyvetlik, ili deryası? İli deryası, ililiklarının ana deryası, heyvetlik deryası, sahi deryasıdır. Hey ustaz, kömügen şehrimiz mi kanmaptı? Hem asla jurtimiz Azizan Qashqarga qaytib olgach, bu qitim safardan xulosa chiqolmaydi mi? Bo'ladi. Meningcha bu qitim safardan bunda xulosa chiqarsak bo'ladi. Yaqinqi yillardan buyon diyorimiz Şinjan vaqt tulpariga minib, fan texnik qampsini o'ynatib, nur tiziga chepib, o'zining go'zal kelgusi va istiqbolini yaratish uchun tirishib kurash qilib turibdi deb xulosa chiqarsak bo'ladi. Obdan xulosa qildilar efendim. Nayt obdan xulosa qildilar. Mushu xushallik yangiliklardan hammaylar tang bahranmaylimi? Bo'ladi. Unda qolsa Şinjan xalqining xusharliqi jur bo'layli. Deryasında akkan efendi, Hakkaniye kurudini çaçkan efendi, Ersizleydi çıl söygü vapa yoluna, Halkımızın kalbine yapkan efendi. Vay efendim, namın mengü ülmeyli, Mikri vapa şefkatni el kalbine saklayla, Qashqar kalbi mengüge adaletli yaplaydı, adaletli tutkan
Bizim şu ayımlık bezmimizni hazırlab, ayımlık dasturxanını silip oturgan Okyan Televiziyasi partiya hükümetimizin g'amxo'rligida, keng xalq amisining ilhom madadlari ostida, eng muhimi keng korxonchi do'stlarimizning qo'llashi hamda hamkorlash natijasida bugünkidek taraqqiyotlarga erishdi. Shundoq Okyan televiziyasi dal mana shu bugünkidek natijalarga erishishida o'zining shu hamkorlashuvchilarini unutib qolgani yo'q. Undaqda biz bugünkü sorumuzun sahibi bo'lgan Okyan Madaniyat tarqitish shirkatining bosh lideri, Okyan televiziyasining boshlig'i Muhammad Said Qodir apandini ikki kalima so'z qilib bersak deymiz. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum ko'pchilik. Hammanglarning ro'zaytiga muborak bo'lsin. Birinchidan, shu partiya hukumatining to'g'ri rahbarligi, ananiki ikkinchidan, shu meni qo'llab quvvatlayotgan shu korxonchilarimningki uzun yillik hamkorlik natijasida shu hayajonli minutlarda shu ko'z oldimdagi meniki ig'ir kunlarda birga bo'lgan shu korxonchi hamkorlashuvchilarimga ozroq ko'ngil so'g'itim bor. Shu sahnamizga chiqib qabul qilib olsa degan umidda. Rahmat. Rahmat. Albatta shuncha uzun musoflarni besib o'tgan mush jarayondagi jafoliq izlanishlarni bir ikki kalima so'z bilan yig'inchoqlash mumkin emas. Shinimiz Muhammad Said apandi bundan keyingi o'zining tirishchanligi ham yaratmoqchi bo'lgan, yaratish oldi turadigan shonliq natijalar orqali xalqimizga javob qaytirdi. Biz ham shuningga tilakdoshmiz. Rahmat. Undaqda bayatim deb o'tgandek, mushu barliq korxonchi do'stlar yaqindan qo'llab-quvvatlaganligi uchun Okyan televiziyasi bugun ro'yobga chiqdi. Undaqda mishadagi bizning korxonchilarimiz bir sahnamizni taklif etib olsak, buningki oldigan tartibi yo'q, ha? Şinjan Amber Xalqaro So'lchak shirkati, Şinjan Husnigul So'lchak shirkati, Şinjan Mashrab Aile Elektr uskunalari mas'uliyat cheklanish shirkati, Şinjan Mo'tvar Xalqaro So'lchak shirkati, Tfing Dorigar Paychak cheklanish shirkati, Urumchi Qutyar Pan-texnik taraqqiyot cheklanish shirkati, Urumchi Erpan Elektron Pan-texnik cheklanish shirkati, Şinjan Safiya Xalqaro So'lchak shirkati qani oldi bilan mush korxonchilarimizni bir taklif etaylik, bir qancha guruhlar bilan bo'ldik, ha? Qani marhamat. Qani, sahnamizga marhamat. Marhamat. Mush o'tirni sizlarga berdik, ha? Sizlar televizor ekranlari to'xtamay e'lonlarni ko'rib kelayotgan bizning korxonchilarimizning vakillari, ha, bular. Hamda bu ko'pchilikka lavhalarimizni taqdim berishga Tantaq rayonlik so'z san'at idorasining boshlig'i Ibrohim apandi. Marhamat. Ablat Mahmud apandi, Abdurishid Barat O'yg'an apandi, Muhammad Izdan apandi, Muhammad Yasin muallimni taklif qilamiz. Qani marhamat. Bir başlayalım. Az bir alkışlar tutaylik. Qani, alqishlarimiz bilan. Anda ikkinchi guruhdagi bizning korxonchilar vakillarimiz Şinjan Ranalar Xalqaro So'lchak shirkati, Alch Azaq yezisi Yangi Bog'cha Dehqonlar kooperativi, Şinjan Marhaba yemak-ichmak chekish shirkati, Şinjan Imkon kiyimlari, Şinjan Chindin Xalqaro So'lchak shirkati, Urumchi Mizon So'lchak shirkati, Şinjan Indolan Dorigarlik paychak shirkati, Şinjan Paklan Musulmoncha yemak-ichmak chekish shirkati, Şinjan Arzu So'lchak shirkati, Şinjan Alaram Xalqaro So'lchak shirkati, Şinjan Kamran So'lchak shirkati. Qani, marhamat. Qani, sahnamizga marhamat. Endi bu mo'tvarlarimizga yana shu korxonchilar vakillariga, yana shu ko'pchilik bilan birlikda lavha taqdim berishga To'xtichon, Mo'minjon, Sherzod Yaqub akamiz, Ablis Abdulla akamiz qatorliqlarni taklif etamiz. Qani marhamat. Qani marhamat korxonchilar vakillarimiz avval bir tuzilsa, undan keyin bizning tadqiqotlarimiz sizlar uchun lavha taqdim etsa. Qani marhamat.
Şinjan Ümit Gündülük Turmuş Buyumları Çekiş Şirketi, Şinjan İmran Su Çekiş Şirketi. Hadi, merhamet. Bu şimdi Mümin çaldıkken bəyimiz bulmaydı deydi. 请新疆特丰药业的助理请上台。 Rahmet, sizlerning bundaki hamkorlig'larni texnik uzun so'zlashini umid qilamiz. Rahmat sizlarga. Endi ko'pchilik mushu korxonchilarimizniki har qanday ishlarining nihoyatda ravon, yaxshi me'nishish uchun Tangtaq rayonlik suv sanoat boshqarish ma'mur idorasi har jihatdan mush korxonchilarni qo'llab kelyapti. Undaqda Ibrohim apandimi bugungi so'rinimizga daxil bo'libdi. Bir kalima so'zni olsak, qani, marhamat. Assalomu alaykum. Bizning korxonchi do'stlar, hurmatli ustozlar, ham shunaqla barliq mehmonlar Hammalarning tini salomat bo'lsin. Bugun Roziyat munosabati ham shundaqla Okean shirkatiningki ham Okean televiziyasining mushtaq bir tabrik marosimiga qatnashibman. Mana shu Okean shirkatini qo'llab kelayotgan bizning nurg'alan korxonchilarimiz bor. Shu korxonchilarimizning qo'llashi, hamkorligi, ham ishinishi bo'lmasa, Okean shirkati taraqqiy qilib bugungi qadarga kelmaydi. Shuning uchun men bizning Tangtaq rayonlik so'zlar ma'muriy boshqarish idorasi Tangtaq rayonlik yakki xususiy korxonchilar jamiyati bundan keyin Okean shirkati va shunga o'xshash barliq korxonchilarni, tijoratchilarni, hammalarni shu siyosat jihatdan har qaysi jihatdan qo'llab-quvvatlab, biz qila oladigan yordamlar bo'lsa, hammani aymay qilib, hammalarning o'rtaq rivojlanishi, o'rtaq ilgarilashi uchun bir kichik to'pimizni qo'shaman. Ham shundaqla barliq korxonchilar ham do'stlarimizniki, korxonchilarimizni igilik tiklagan kishilarimizning hurmatlashini, qo'llashini, ularga madad berishini umid qilaman. Hammanglarning yetinglarga muborak bo'lsin. Oyam muborak. Rahmat. Atirgullar açtı çıray, atirgullar açtı çıray, ko'nglim go'yo sana saray. Yıldızlar içire tenha ay, yıldızlar içire tenha ay. Azizim sen menin azizim. Yıldızlar içire tenha ay, yıldızlar içire tenha ay. Azizim sen menin azizim. Ehtirgüller açtı çıray, ehtirgüller açtı çıray. Gönlüm uya sana saray. Yıldızlar içire tenha ay, yıldızlar içire tenha ay. Azizim sen menin azizim. Yıldızlar içire tenha ay, yıldızlar içire tenha ay. Azizim sen menin azizim. Leylim manga bika, meclisim manga bika. İçire tenha ay, yıldızlar içire tenha ay. Azizim sen menin azizim. Yıldızlar içire tenha ay, yıldızlar içire tenha ay. Azizim sen menin azizim. Atirgullar açtı çıray, ko'nglim go'yo sana saray. Yıldızlar içire tenha ay, yıldızlar içire tenha ay. Azizim sen menin azizim. Yıldızlar içire tenha ay, yıldızlar içire tenha ay. Azizim sen menin azizim. Şaşırılır külme kara, gözüm sende bana kara. Şaşırılır külme kara, gözüm sende bana kara. Farishtalar içire sen yeganim, farishtalar içire sen yeganim. Farishtem sen menin
menin perişte. Şahzadeler içire sen yiganım, şahzadeler içire sen yiganım. Şahzadem sen menin şahzadem. Şahzadeler içire sen yiganım, şahzadeler içire sen yiganım. Şahzadem sen menin şahzadem. Azizim sen menin azizim. Meni shuncha ram qildi qo'limdagi telefon. Alsam uni qo'limga o'tib ketar kechdan. Öndilerimga keldi yeni uçur. Ağataşanımı körüp biliyor. Dostlar çembirikiga çıkardım yeni surat. Yürekler özümü saklayıval. Gün boyu düşmeydi kollardan telefon. Siyallık dep edimen günden acaret. Kitaplarınlarga buldular karmaydıgan. Küçük durup yok denedin yaman illet. Bir çağır var idi vaxtımız bizlerni muar kilitiş kapa. Sualla sorusak serikmey cevap verettiniz apa. Youtube telefonu geldi önümüzde aldırasız zaman. Sualimiz cevapsız o ne desiz bizni mu apa. Oynamayman endi telefonni herkes mu apa. Anlap köpüğünüzni kılmayman hapa. Ümidim bizgi mu bolsiniz emra. Bağrınızda erkilep hoşal yereyli apa. Mehrimge taşna koy gözlerim dursa yanımda. Yanımı artık bakıp var mı ondan başka. Gayiplarga bağlanıp erişkenimizleymen. Bihuda ötken vakit qaytib kelmeydi asla. Suyunluk tabiattan güzel dünyaga salgın nazar. Kolundaki telefon ilip ketmesin bir bahadanlarning. Vaqt qaytmas kayniga qadrimni bil o'zgini mol qadrlar. Kolundaki telefonni to'ldirmasin yandagi azizlaringni. Vaqt qaytmas kayniga qadrimni bil o'zgini mol qadrlar. Kolundaki telefonni to'ldirmasin yandagi azizlaringni. Mehirsiz telefonni gözüm bilen gör dünyani. Tabiatning go'zal asri, sening ulug' bir rassam sızgan. Etaklaring jannatning o'zi, go'zal cho'chak, sen mening anam. Tabiatning güzel eseri, seni ulug' bir rassam sızgan. İteklerin cennetin özü, güzel çiçek sen mening anam. İteklerin
gülümseyiniz. Yıldız bolsa gözleriniz, tulunaydır cemaliniz. Yıldız bolsa gözleriniz, tulunaydır cemaliniz. Meni sersan kıldınız, yürek bağrımı tildiniz. Çin dilimni bilsiniz ya, meni hamra kılsınız. Çin dilimni bilsiniz ya, meni hamra kılsınız. La la la. Geceleri zare kılgan, köye kutungu men hayran. Geceleri zare kılgan, köye kutungu men hayran. Kıynaysan meni daim, dertte menin halim. Başkını tanlap söyleysen, bulmasa menin rayim. Başkını tanlap söyleysen, bulmasa menin rayim. İşengin bana canan, sen için pida bulacağım. İşengin bana canan, sen için pida bulacağım. La la la. Yili Tağırtaq kinosu eser bilan ishlangan bizning ataqli rejissorimiz Sherzod Yoqub apani rejissorlik qilgan Altayning Chingil nahiyasidagi mamlakatlik ittifoqlik namunchisi Hanifa apayning hayot ish faoliyati aks ettirilgan Chin muhabbat nomli film ishlanib, keng ko'rmalarning huzuriga sunilgandan keyin mamlakat sirtida kuchli g'ulg'ula qo'zg'adi. Shundoq Zumrat, intayin to'g'ri aytdingiz. Endi mushu filmning mazmunining cho'nqurligi shundoqla badiiy saviyasining yuqoriligi bilan yaqinda Amerikada o'tkazilgan Dunyo osonlik millatlar temasidagi kino festivalida eng yuqori, eng oliy shon sharafga erishdi. Albatta, dal mana shu munosabat bilan Sherzod Yoqub apandining shundoqla bu filmdagi bosh rolchilarning hammasini qutlaymiz. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Undaqda biz mushu filmdagi bosh rejissori Sherzod Yoqub apanimni ishga so'zlik qilsak, qani, marhamat. Qani, marhamat. Assalomu alaykum ustozlar. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, do'stlar. Hammamizning aytig'i muborak bo'lsin. Endi bizniki shu film ishlanib chiqqandan keyin shu Hindiston, Koreya, Rossiya, Avstraliya, Amerika, Fransiya o'sha qatorliq joylarda qo'yildi, ham taklif qilib bizni qatnashtirdi. Shu jarayonda bizniki shu xalqaro sahnada, xalqaro shunaqa ekranlarda o'z madaniyatimizning iznolari, oqko'ngil xalqimizning obrazlari shu ekranlarda namoyon bo'lmoqda. O'z madaniyatingizdan, o'zingizning xalqidan so'yinib turolmayotgansiz. İnsanlar o'rtasida haqiqiy muhabbat bo'lganlar, mayli xalqaro qanday bo'lmasin, siz hurmatga ham olishga erisha olasiz. Xo'sh, unaqa bo'lsa Zumrat, endi biz dal mana shu filmdagi
Қазақ Şah kichik balaning rolini olgan Doniyor Dolqunning dal mana shu naqshini boshtim naqsini o'rlab berishga taklif qilsaq. Taşlap kettin demigin, ko'nglim qalar sen bilan. Sadoqating pok dilim, billa ketarman bilan. Taşlap kettin demigin, ko'nglim qalar sen bilan. Sadoqating pok dil, billa ketarman bilan. Gerçeği
Men postiyman jigrada Seher gündüz günlerde Men vatanni hurdayman Sen o'rig'in gullarga Men postiyman jigrada Seher gündüz günlerde Men vatanni hurdayman Sen o'rig'in gullarga Neft-Siyari Qarmayda hər millət işçilərinin qalib dördün ornagan, dəmilişki çıxanlardan təşkilənən bir pensionerlar muqam ansamblı var. Ular qış-miyaz sazlarını qolları qeylib, işləp çıxırışının birinci sepiga berib işçilərdən al sorab kelməkdə. Bugün ana shu peshqadamlarimizmi barliq ayam ahliga salom bergili kepti. Qani qizg'in olqishlarimiz bilan sahnimizni taklif qilaylik. Marhamat. Bu şehir nurlu şehir, şirke çoğuluk şehir. Teknide kan baylığı, kelgisi kutluk şehir. Teknide kan baylığı, kelgisi kutluk şehir.
suyu Tağının suyu Yaşlar bağladılar Sen coşkan zer Yaşlar bağladılar Sen coşkan zer Ünçüdür Akmen ömrüm boyu Yaş bitip yurt bağrını Akmen ömrüm boyu Ömrüm boyu Roçivin. Savut! Ey Savut! Kedi bu. Savut. Ey Savut, ey Savut. Savut! O bu öydü mü yok mu? Nerede durdu kandı değil mi bu şunu? Savut. Mana oyluğam ben. Ey muşu bir yerde puflap kaldı edip oyluğan. Rast oyluğunda korayda puflatıp da bu. Ey muşu məlidi kim beka? Birisiga muşu Savut beka. Yani birisiga muşu Qadikamdan qarı işti. Apa, oy Savut. Kun şoqçu uxlamdı kina bu? Ey qo'poy. Turaversin. Uxlab qaptım shu uxlamagan xotin men. Ha, men xotin degina. Voy. Sen mittin davat. Acab xotinimning putidimi qattiqqina aptın. Nima qara? Xotiningdan tepikni yap tursa bo'lmasa, ama bolaring mushu da sening. Ey, a tavuz qo'g'inlaringni Qadikamga qartib qo'yib, o'zing beqiraman uxlab ketibsan bu yerda. Bichara Qadikam elimi o'zining tavuz qo'g'inlari bilan qo'shib, seninkini setib pul qilib. Ag'ina, ma pulingni ag'ina. Voy. Acab yaxshi oldu. Acab aqko'ngil odam jimomish Qadirkam. O'g'ri. Pulga omroq bo'ldi buning. Xeli setib qo'yibdi.
Рахметчімі, жың пейзің мажымаға дават. Пейзіміз оғашқа мына. Әке қойдық саңа. Хелі жық пұллық сетіп қойыпты. Хелі жық пұлғы сетіп қойыпты. Қане. Пұлға мұрақлығы тәкі бұның. Әжеп яқшы олда. Yani ұқылғанымыздан жығырақ сетіп қойды. Мапыл не аста әкіріп қотынғы тапшыр ай. Мапыл не қотын кемейді қай әке қай. Бешері пұл. Сауытының сесік пайтықығы кіркітіп, неме күнді көріп атқан. Іштінің күнді көріп аты Ей, менің пұтым сенің пұтыңды мұн пакыз жұмы деп қойай. Ашта дават атты. Сенің пұтың яман пакыз оғашқа қайсы күн дәрияғы чылып апты кәнсе, пұтын билықла 5-ші қырып апты дейді, мұнда еті біліп. Ей, o biliklanıcı kara, muşu pakız pıtının igis kimdi o deyip beni köygül çıkını o. Biz şakırdık o. Ben kara paka ya. Savutka! Kara. Oya. Kimke? Vay. Erke iziz olmamdı o. Vay, yani şu iziz mi? Acaba kutulamıdık ha bundan. Yok desek mi bari bir işenmedi ben çakıra ya. Çakırık ya. İzcan kira fıkan. Kira. Boşun oyunlarını ve teatrligi. Kene bu. Assalamu alaikum. Oy, Davudka sap aka. Amma. Qanday ahvoling yaxshimi? Yaxshi turdingmi? Yaxshi. Savutka, o'zing yaxshimi? Qanday ahvoling yaxshimi? Yaxshi. Ishkangni izlab turatdim. Naql tepib oldim da bugun mana. Topsa sen. Yanın tegidikka qo'tqonquzning kuyishigini bildigan nima topmamsan sen bizni. Top demaydigan gap yo'q da buni. Xo'sh, izizjavka. Ajab aldirash bir izlab kep qapti bizni. Bira xo'sh xabar va o'xshamamdi. Xo'sh xabar, manda qara. Ma yetdan keyin bag'o. Ma yezimizga yuqoridan tekshiruvchilar kelmoqchi. Ma sizlar uchun atayin o'rlashtirib qo'ygan. Dehqon chorvachilarning madaniyat saviyasini o'stirish kursimiz borku. Shu kursni alaydan ziyorat qilib, necha vaqt niyog'i sizlar nimalarni o'rgandi deb ancha-muncha savol so'raydi. Nima deydiganda bawo? Xotin savol so'rasa tillarim palvalishib, putlashib, zuvanim tutilib ketgan odam mening boshliqqa qadar javob berma, boshliqqa nima deb javob beraman. Hey, shu zuvaning tutilib qoldi-ku deb bir obdan kurs o'rlashtirib pas shu yerga bormasang, atdigandan kashkichi qopmay ko'rt o'ynaysa, açıq muhorkinaş işini paşva adamda ülgüdek çekip paşva. Başka bir kıldığa işin yok mu akasına? Fıkan boy. Hem de şu kara kosa kara Türk dikan buluş peşanımızı pütlüp gidip ki. Tatmay nima amal o ne? Şunda mı ya sahabat? Bak gap kılay var tangaçılığına götürmez. Şu. Rastıysa. Ya fıkan izleyeceğim. Hazır küllerimiz yakşı. Koşuğumuz tok, kiyimimiz bütün fıkan. Turuşumuz yakşı bizden. Ançımın şu etizde ketmen çipip aptap tükeyip kardap ketken hesap kalmağında yakşı fıkan. Yakşı baldık o. İşkinliği zaten şu. Gap doğru kelmeydi o. Gap doğru kelmey. Gap doğru kelemdi o. Digen ki ayığım doğru kelmey asa. Bak bulturup işten doğru kelmedi ki olamsa ya. Doğru kelmegen köneklerimin doğrulu olamsa ya. Hey. Bak. Çapçımını koyup. Məmməgən nəsini yatıldın mı? Qayıs nəsini? Nima o? Qayıs nəsindeydi. Ma işkinler kursdan kaçıdı iken, bugün işki bağmaydı iken degen boğaşqa. Uydu bulsam ancamız yatılsın dep, ayalınğa azırak bir materyal berip koygan ben. Kaçan bəgən? Qiyada? 4-5 gün oldu ya, akıllık kuda koştu berip koygan. Xotun şu 3 günün aldı da açtarak bir nimelerni. Hey! Xotunun bil quduq işte qoqvama sana. Hey. Tüzük yap qıl deyme. Suağını bağan şu yerde uçurap kaldı xotunun seninki. Suağını bağan uçurap kaldı dep qoy. Ecep başqa çağda uçurap qalmay. Aqılıqki quduq işte uçurap qapta sana. Ma Savut degan ismimning keynida ma Sapra degan laqamimni bajima deb qo'yaman sana. Laqamı varni? Buni deb. Gap qilama Sapra, gap qilama. Ya. Men xotinning ishiga aralashmayman. Bo'lmasa xotin 100 kelmaydi qachiqda. Astagfirullah. Bana ayalını çakıra yüzünü sorayımız bana. Patigir! Çıkama yakka! Patigir aşkıp çek! Çıkama yakka! Aşkıp çektirip attık. Yey, muş vermege. Laqaman atıma da acaba gidip bulamadım sen. Mana men, undaysa sana Sapra. Oy. Yüzüz yofkan kep qaptken go. Kelgen. Qachon kelgan deb kelmay qaptim nafta. İbiyam kelgen. Ma Azizjon deganda ma yezimiz kichon kichkanmiz, yaxshi ko'radigan, menda o'qigan bilimi bor balama. Menda odamning hurmatini qilamiz.
Anladın mı? Çoğun küçük emimiz yaxşı görürüz deydi. Demek memi yaxşı görmez degen gap. Ya Davut. Ben dedim. Bunda degen gap. Sen şunda demekçi mi ha? Boldi, sadagan gittiler, boldi, Patigöl. Iliqa, men sizga bergan nasiqini, shuning jidil bo'layotdi demaydi. Aqılıqdaki quduq pişidi bergen narsini deydi. Voy yiliqim unda daptardek narsa. Ha, shuni. Voy men uni kigizning qattiq tiqib qo'yapti ekanman, mani muhur kiyib chiqib olmisiz. Ochiqinglar menga ishtik. Ha, men ochiqay ya. İzufka. Mening azroq ishim bor deyman, asla qaytib olayman. Ha, to'xtag'ina, Davudga ishini terib qo'yib deydi ama. Nima ishing bor? Nima ishing bor deb chechimizda to'la ishimiz bor bizda. Qoldi ekansan qamsa. Birinde oldim. Men qara. Mening sen qildigan ishni uqmadim men. Atdigandan tushkicha xotiningning majburlashi bilan itizni aram ishlaysa. Tushdan keyin bir chiqib ketsan, do'qmish yig'ilib, kort o'ynaysan va boshqa bir ahamiyat qildigan ishing yo'qmi sening? Ahamiyatlik deb ahamiyatlik ishingni ko'rdim. Sinfga kirib olib odamni nada, o ko'ni zamonning gaplarini qilib odamga tetamaganda uyqusini keltirib, suyini qochirib. Nima ahamiyatli ish mana shu? O ko'ni narsalar emas, aka. Bu degan tarix. Va sening bizning ota-bobolarimizning tarixi o. Bilib olsang yomon bo'lamda. Ha, mana ochiqdim ukam. Mushnas shumiti ya. Ha, mushnas shu. Ozroq purilish ketib qoldi hamda. Purilishda bu kiygizni tegib turgan ekan. Xo'sh, unda o'smada qildi. Men maning ichidan tanlab turib bir necha savollarni so'rab baqay, javob bera olamsizlar, yo'qmi? Voy, bo'ldiqlar ukamay, adam qiynamay. Nima bo'ldi qildi-da? Men bo'ldi qilgan bilan 7 keyin kelganda tekshiruvchilar bo'ldi qilamda. Voy, ukam u yosh vaqtimizda qalbimizga tushgan bilan qayraganda qalbimizga tushamdi unda bizlar. Voy, Davudga gap davrdi ekansa, nayib ketsan, jiq kirsan, 40 kirding va qayrib ketdim deb. Chatallarda bor-ku, 70 yoshlik buvoy mo'maylimi? Uygundigan narsa bo'lsin, uygunib oldi ekan deyman. Sarang olmasa 70 yosh kirganda nima qiladi adam shundami? Barallah. Hey, izja. Xodisam bir chatalga yurib baqqandek. Urupla gaptap qiltiding-ku hamda. Qaydagansiz? Ezjaniga chatalga yurib baqmagan bilamda, jiq kitob o'qigan bolam o, shu biladi haq. Xopimman. Hey. Bu ya biz seni tushunmaydigan bu murakkab narsalar bo'lmasa, buningda shu mana Uyg'ur xalq maqol tamsillari, tarixiy shaxslar, mana bu milliy urf-odat, madaniyat degandek bir narsalar bor. So'rig'ina. Baribir boshqa kelsa-mu so'raydi-ki, anda o'tolmaydi. Bu ugnib qo'yilib so'rig'ina afka so'rig'ina. So'ra. Qaysingdan so'rayman? Mendan so'rig'ina afka, menla javob berayman. Voy, sen ma uyning adimi. Mendan so'ra afka, men javobini berib ketib olaman. So'rig'ina. Anda mana qildi. Men shu sizlarga munosabatlik, bilim to'g'riliq so'ray. Bayli. Men o maqol tamsilning beshini men deyman. Sen keyin tushiramsizmi? Maqol tamsil? Voy, ajab qo'shan bonasin deding-a. Diqqatda, katta. Bilim olmagan yosh deydi. Nima bo'pti? Voy, birni bo'lmabdi, shu oxirini demamsa, bilim olmagan yosh kayni nima? Bilim olmagan yoshning kayni. Bilim olmagan yosh? Bilim olmagan yosh o'ttik tosh. Oysam gap qilamda. To'g'ri. Tam tüvidiki tosh demamsa? Tam tüvidiki tosh. O'ttik tosh bilan tam tüvidiki tosh o'xshash toshkan-ku. Men sana mengan zaman dadu puchaqning gapini qilmagandan keyin bo'ldi. Tamam, ma'qul. Saudga qanday qilamdi? Mana. Qozonga yo'liqsang, qarisi deydi. O nima oxirini demamsa? Shuni oxirini tushiramda? Oxirini tushira. Qozonga yo'liqsang, qarisi. Qozonga yo'liqsang, tushirasan. Davudga yo'liqsang, yarisi. Deb turgansiz aka. Yomonga yo'liqsang, yarisi deysa. Shundami deya. O'xshash-ku. Degan. Ya Fatih, siz diqqat qiling. İzizjo. Bir kichik vaqtida bo'shigini tavirtib qo'ymagandan keyin bunda Patigöl deb olganjima, men ani. Qapama. Patigöl, diqqat qilingmi? Bilimlik uzar. Taqirab o'tirsiz-ku, demamsiz? Bilimlik uzar? Oxiri nima? Bilimsiz? Az qoldi. Tilimni uchidim oldi. Davudning sadaqa ketdi. Ma bildim. Nima de oxiri? Lag'manni so'zar. Mushta qalaymiqan gap, ma bildim. To'zg'aqdek to'zar. Ma to'g'ri dedim.
Alыңlı muşa. Yeni gaptan çoğunu qo'ysizlar. Ya Davudka, chaqchaqni ochqila, sadaydan yana so'rayman sen. Voy, so'raveramsan o. Yana so'rayman. Boyadim bir qitim so'rab qo'yib bo'ldi deb qo'ysan. Ha, mana. Mayadi bor o. Mana xalq hammasi biladigan bir narsa bor ekan. Sen bilmasang saturdi-juma. Xalq bilganini men bilmam-da, bilmayman. Qara. Yillarga javob nomli she'rning avtori kim o debdi. Yozg'uchisi kim? Shuni bilmaydigan ko'rib qoldingmi meni uka? Bir davatgina. Abduxoliq Uyg'ur qo'rgan. Yillarga javobning avtori Abduxoliq Uyg'urmi? Seyitnochi. Aya. Lotfullah Mutallib demaysan. Lotfullah Mutallib. Ay men bildim, men chaqchaqda qo'ygan gap bu. Lotfullah Mutallib. Bilasan. Bilmas uni. Saudka. Mayda bir savol kelsan deydigan. Yana javob berasan. Sen mushu ulug' mutafakkur. Jamoat arbobi, olim Mahmud Qashqari buvimizni bilsan-ku? Eliqi Qashqa kelpilik odam deysan-ku? Deydi-ku. Ey, Qashqaring nada, kelpining nada, sadagan ketdan nimada olib taqal gap qilsa deyma. Men o katta olim, faylasuf Mahmud Qashqari buvimizni navataman. Shu kishining bir jahonga mashhur bir kitobi bor. Shu kitobning ismini bir davatgina. Shu kitobning ismini deb beramdim. O kitobning ismi Turkitilla. Turkitilla. Nimasi? Nimasi? Shu Turkitilla nimasi? Va nimasi olsa bu menda ukam chiqsa bir ish qilib qo'ymasdi. Divani. O'zing divani. Divan olib ish qoldirib, men qilaydiqma ben. Qara xotin qarab turib bizni divanda otidamava. Ey, jinim aka, men seni divani demadim. Men at kitobning ismini deb beryapman. Turkitilla divani degan kitob bor. Shunda gapmi? Sen anglab bakmaganmi o kitobni? Turkitilla. Anlagan. Lekin Urayim divani deb anlagan. Urayim divanimi qattiq chaqchaqdi. Sorun degandim o't chiqiribdi-ku, rahmatlik Allah. Herhalde şu kishini bo'lsin bildikansizlar, ha? Bilamizmi? Ey, gap qil desa, cho'ng yerni tutsizlar, holinglar mana shu. Men sizlardan boshqa ma dehqon chorvachi qarindoshlarimiz qarab yaqinda sizlar. Kundan kunga biyib, holliq saviyaga yetib, bir yer katta sizlar nima qoldinglar? Holinglar mushu bo'lgandan keyin gap nas qilib, jiringlar men bilan. Nega? Bir muhim leksiya bor, anglaysizlar shuni. Kim o leksiya degan? Leksiya degan bir kishi emas. Bunda tushundirsan bo'lar. Ish qilib ash leksiyani anglasang va boyaqadek bag'dan so'rash taqdan javob bermaydigan bo'lsa, bir faoliyat, o bir faoliyat, ha? Shundoq yaxshi narsalarni so'zlab berdi, bilmaganni bilib olasizlar. Orliqda tutatan bir, naqshi muzika, yumor chaqchaq, etut-bitutpa, tamoq-pamoqchi. Onu boqqala. Ukam bu yerga men ayol kishili boramdi ya. Albatta bordi-da. Bizning qo'shnilim bordi men. Shu sizdan boshqa hammasi kunda bor edi. Voy, mang jur. Bizlar qapdiq. Boramda? Mang berib bir narsa o'g'limiz. Abi ham Jiron. Taqdan gap qilsa bag'dan javob Sen bo'lsan men bormayman. deb yurasan. Go'shna, mangmamsa menga. Nimaga? Voy, menda bir berib qo'ygan ko'gash bittadan bir anglab kelmamda. Shunda qilamda qamoq olsam yeb kelamdi ya. Manga. Yo'lda berib qo'ychilik so'rgan savolning javobini yodlagash mavjudmi? Nimitdi u? O'ttik tosh. Tandik tosh. Voy, buni qo'sig'ash. Men hozir buni qo'rqaman. Manga. Uyqumni xiyolim kechalada alar erkinni qamolim kechalada o'zing olalazina qilguncha ko'rinib yanar ko'zimda vasalim kechalada yanar ko'zimda visalim kechalada jahonda bor go'zallik sana bitgan va ya to'landi jamalim kechalada qara qilg'in chikarkan tangli ziyadan hasad salur tungi halim kechalada hasad salur
tungi hali kechalada ishqim tapti o'rtada bag'rimni ey gul sening hammadir ki hali kechalada tilab baxtingni qilsam ajr tun bo'yi yeter mu cihanga aramın keçilerde Ağlap uykunlu hıyalın keçilerde Alar erkinli kamalın keçilerde Üzüm valısın akın gonca görünür Yanar yüzümde yanar gözümde sağlam keçilerde de bağrımda ey gül senin hammadir ki halin keçilerde tilab baxtingni qilsam ajr tun bo'yi yetar mu jahonga araming keçilerde o'lab uyqumni xiyolim keçilerde Alar erkinli kamalın keçilerde Üzüm lalısın akın gonca görünür Yanar yüzümde salın keçilerde Yanar gözümde salın keçilerde Şinjan Okyan Medeniyet Tarqıtış Şirketi ve Okyan Televiziyası yol koygan Okyan Universal kanalı, Okyan Tiyatr kanalı, Okyan Sanat kanalı, Okyan Radyo Televiziya raqamlik uyg'urcha kanalları rangdor sarxil mazmunlar orqali turmushingizga yangicha zoq, yangi ko'rish sezimi ato qiladi. Shunaqla mazkur kanallardagi barliq programmalarning oltin e'lon o'rni va oltin vaqtlarga davomli e'lon qabul qiladi. Fursatning o'zi g'alda. Fursatni hargiz qo'ldan berib qo'ymak. Baza chaqqandan. Okyan Televiziyasi kanalları muvaffaqiyat yo'lingizdagi oltin ko'rik. Okyan Televiziyasi. Qadrli ko'rmanlar, bugungi Roziyet Navasi adabiyot san'at kechiligimizning o'ngishli ilib berilishi uchun zo'r kuch chiqargan O'snigil Girim buyumlari chekish shirkatiga alohida rahmat aytamiz. Endi sahnimizga Jungo Miyiplar san'at o'mikining atoqli naqshisi, Abnum rayonlik Miyiplar san'at o'mikining a'zosi Zumrat Olim taklif qilamiz. Qani, marhamat. Çimenzarda günler içilgan Sayrap kuşlar mumga petişkan Kalbim sezip durmakta mana Dilga güzel arman kıtılgan Kalbim sezip durmakta mana Dilga güzel arman kıtılgan Tangırıma mayşam algan İlip giler günün gidini Sen evetken attır güllerim Sözlep birersin muhabbet yine mezdiler Test kaldın gözüme
Bağrında dilga bir nikah Hiçbir dağ yok sevgiler gova Misli goya appak bir alem Mikri kişlik kılmakta çoğlar Mikri kişlik kılmakta çoğlar Anlaş ister sadayınızı Yangratkan şu navayınızı Şu dilekten gittim atakan Nurlandırsam dillerinizi Nurlandırsam dillerinizi Mihir bilen yaşnıgan dünya Muhabbetin orek açıdı Çin sevgidin alsak nesiven Baktarca külüp bakıdı Baktarca külüp bakıdı Baktarca külüp bakıdı
Үрімчі әй, үрімчі, зәп чырайлық үрімчі. Тәңір тағының бұғдының жүріксән үрімчі. Мехрің иллық бір өтәң, гоя анам қойныдәк. Ай білән түн таң өтәр, әміміз сеғынған үрімчі. Уланбайның yol boyu orman bilen kaplangan çimenlerin içinde rengarenk gül içilgan Ullanbayның yol boyu orman bilen kaplangan çimenlerin içinde rengarenk gül içilgan Kızıl Dağ'ın bağrında güzel güle yangraydı Kerman gitar çalganda bulbul mutan sayraydı Kızıl Dağ'ın bağrında güzel güle yangraydı Kerman gitar çalganda bulbul mutan sayraydı Ana yurtum Ürümçi sende bəxit parlaydı Gecə olmaz şəhər sən bu yaş məngü batmaydı Ullanbayның yol boyu orman bilen kaplangan çimenlerin içinde rengarenk gül içilgan Ullanbayның yol boyu orman bilen kaplangan çimenlerin içinde rengarenk gül içilgan Kızıl Dağ'ın bağrında güzel güle yangraydı Kerman gitar çalganda bulbul mutan sayraydı Kızıl Dağ'ın bağrında güzel güle yangraydı Kerman gitar çalganda bulbul mutan sayraydı Ana yurtum Ürümçi sende bəxit parlaydı Gecə olmaz şəhər sən bu yaş məngü batmaydı Ana yurtum Ürümçi sende bəxit parlaydı Gecə olmaz şəhər sən bu yaş məngü batmaydı Bu yaş məngü batmaydı Әлгі дастықан селіп, бүгінкідек қатты мәрекені бізге ұйыстырып әген Океан мәдениет тарихты чеклік шерікті жүмілден Океан телевизия каналларының бұнан дейін тегімі сәвиялік, тегімі өлчемлік болған телевизия программаларыны бізге sunuşunu үміт қылымыз. Şundaq. Okyan Televiziya kanalları Şinjan Televiziya stansiyasının bevasi yetəkçiligi həmdə rəhbərliyi astıda, kən karxançı dostlarının qollaşı astıda, bunundan keyin texmi nadir kino televiziya filmləri, televiziya proqramları, hər xil şəkildəki sənət keçilikləri və ədəbiyyat sənət fəaliyyətlərini planlaydı, ötküzüşünü üstüge aldı və tarqıtışqa məsul buludu. Bu gece taң atmaydı taң atmaydı
men dillamay qiyishqonday qo'yma dardlaray keldikan lochini so'qan to'shqanday Kürüngen tağda korbamu Kürüngen tağda kor bolsa eritkeli erbamu Kili karlani yaşnat kili bağlani yaşnat kili bağlani sularını çölleri manı bizdek erleba manı bizdek erleba sularını çölleri Mani bizdek erleba, mani bizdek erleba. Götürgili başlani, kurut kılı göz yaşlani, kurut kılı göz yaşlani. Kılgı yarlani Mani bizdek erleba Mani bizdek erleba Kuş kılgı yarlani Mani bizdek erleba Mani bizdek erleba Çok çalgılı sazları Mani bizdek erleba Mani bizdek erleba Çok çalgılı sazları Mani bizdek erleba Mani bizdek erleba Mani bizdek Ekran aldığındaki kadarda körümenler, naq meydandaki tamaşibin dostlar. Bugünkü keçilikке Jungo Telegrafi Şinjan şirketi 300 tal körük televizor kutusu soğuk kıldı. Hem Allah az kömeği kubul kılgaysıdır.
azim daryo o'xshaydi beliqlar chanqigan daryo faqat sahroga o'xshaydi bugun har etsi sultan ashundoq tangshigan kim ajab rangdarki qismatlar go'yorana o'xshaydi bugun har etsi sultan ashundoq tangshigan kim ajab rangdarki qismatlar go'yorana o'xshaydi Canan kabi jilla qilib manzil dormonlar o'ziga mahliyo aylab guli barnog o'xshaydi zindonda sakrata quyoshning ishqida Qatlarım şirin ki yaşa sevda o'xshaydi Sevu zindanda sakrata Quyoshning ishqida Mushaqqatlarim şirin ki yaşa sevda o'xshaydi Mübarek
yıl ayam tolumu isil çağlağı doğru geldi. İnaqlıq kuyları yüreklerini larziga saldı. Bu yıl hit qo'yma esil paytlarga to'g'ri keldi. Hamma joyda taraqqiyot, yangilik, yangi hayotning melodiyasi yangrashga boshladi. Bu yıl ayam acayip bir pasilga to'g'ri keldi. Tağırtağının janubiy va shimolda mo'l o'simliq naqshlari yangradi. Bu yıl hit to'limi esil fursatlarga to'g'ri keldi. Hamma joyda al-rayo qurilishi, namratlikqa umumyuzlik xotim berish qurilishlarida nurg'ulg'an kishini xushal qilgan natijalar barliq kelib, millionlagan oilalarning taqdirida zo'r o'zgarish bo'ldi. Hurmatli mehmonlar, televizor ekrani oldidagi ko'rmanlar. Şinjan televiziya stansiyasi bilan Okean madaniyat tarqitish shirkati qarmog'idagi Okean televiziyasi birlashib o'tkazgan 2016-yillik Rozi Hit Navasi universal adabiyot san'at kechiligi mana bu yerda oyoqlashdi. Ayamlik salamlarımız, ayamlik tileklerimiz yurtlardan yurtlarga, qalblardan qalblarga tutashqisi. Ayam xilti hammamizning tilida harakatimizda ifodalangay. Har kunimiz ayamdek o'tsin. Kelayli Rozet ko'rishga aman bo'linglar. Xayr xo'sh. Yıkım yasap, okti gulca şatlığı Küldü sayram, boyu altay aylığı En ercine, nefes şehri kalma Kaçtı vurgup, hem benim bir yaşlığı En ercine, nefes şehri kalma Kaçtı vurgup, hem benim bir yaşlığı